Assalomu alaykum, hurmatli M-Factor kanalining tomoshabinlari. Mana bugungi navbatdagi bizning mehmonlarimiz Islombek aka bilan Humayun aka Amerikadan tashrif buyurishdi. Bugun kalibrni soni emas, shunchaki M-Factor kanalini navbatdagi kurs to'yi, menimcha bizani yosh auditoriyaga baribir teng keladi. Bugun bizani mavzuimiz bakalavrni O'zbekistonda bitirayotgan talabalar uchun magistraturaga AQShga topshirib, o'sha yerda o'zini yo'nalishini, o'zini ishini top ketish uchun shu kursni qilyapmiz. Islombek aka, Humayun aka, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar M-Factorga. Kursni boshlashimizdan oldin ozgina o'zingizni tanishtirsanglar. Avvalambor, shu M-Factor dasturiga taklif uchun katta rahmat. Ozgina o'zimni tanishtirib o'tsam, ismim Islombek, Toshkentda Westminster universitetida to'rt yil bakalavr darajasida o'qib, biznes boshqaruv fakultetida o'qib va tugatganimdan keyin Amerika Qo'shma Shtatlar Kaliforniya shtati universiteti San Francisco magistratura darajasida ta'lim oldim va Abraham Lincoln universitetida ham biznes yo'nalishi bo'yicha ta'lim olganman. Hozirda ishim Amerikada Qo'shma Shtatlarda 48 shtatda logistika biznesini yurgizib boryapmiz. Bir yildan beri. Tushunarli. Humayun aka. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Avvalo M-Factorga taklif buyurganlar, taklif qilganlaring uchun kattakon rahmat aytaman. Ismim Humayun. Yoshim 26da. Bakalavr darajasini O'zbekistonda Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universitetida olganman. 4 yil tahsil olish davomida bir necha davlatlarda bo'lganman. Grant asosida talabalar almashinuv dasturi bo'yicha Yaponiya va Koreya respublikalarida o'qib kelganman. Magistratura darajasini Amerikada San Francisco shahri, Kaliforniya shtatida, San Francisco universitetida davlat boshqaruv yo'nalishida o'qiganman. Hozirda Islombek aka bilan biz biznes partnyorimiz Ogayo shtati Cincinnati shahrida logistika sohasida tracking company egalarimiz sheriklikda shu biznesni olib boramiz. Shu. Xo'p. Mana sizlar aytdinglar, to shu sizlar bakalavriatni mana shu yerda tugatib, keyin magistraturaga AQShga ketdinglar. Birinchi savol, o'zi nimaga sizlar bakalavrni, например, 2-chi yoki 3-chi kursida сразу o'tga borishni qaror qilmadingizlar? Уже tugat bo'lgandan keyin nimaga magistraturaga borgingizlar kelib qoldi? Так, boya aytib o'tganimdek, bakalavr darajasini Toshkentda Westminster xalqaro universitetida ta'lim olganman, biznes boshqaruv bo'yicha va bizda Westminster universitetida har yili exchange program bor. Bu exchange program ishlash va sayohat. Har bitta talaba shu Westminsterda va Singapurskiy universitetlarida o'qiyotgan talaba shu Amerikadagi ishlash va sayohat qilish dasturida qatnashsa bo'ladi. Bizda o'zi o'qish sentyabr oxiridan mayda boshgacha bo'lardi har yili. Shu birinchi kurs bo'lganimda bu 2014-2015 2015ni birinchi kursini omadli tugatib, shu Westminstermi yoki magistraturadagi kurs aytasizmi? Yo'q, birinchi hozir bakalavr bo'yicha. Ha, bakalavr. Shotda. 2015 yil shu birinchi kurs tugatib, Westminster universitetida birinchi tugatib, birinchi kursini tugatib, shu sayohat qilish va ishlash dasturiga topshirganman va 5 oy davomida Amerikada Virginia shtatida o'sha sayohat va ishlash programmasida o'tganman. O'sha birinchi yil borganimda o'zimda shunaqa niyat bo'lgan, shunda albatta shu Amerikada magistraturada o'qishni niyat qilganman va birinchidan Amerikadagi imkoniyatlar menga yoqqan narsa, Amerikadagi imkoniyat va odam ustida ishlash, undan tashqari ko'p faktorlar men uchun motivatsiya bo'lgan Amerikada o'qish va birinchi chiqqan davlatim bu Amerika bo'ldi. Undan tashqari shu birinchi kurs 4-chi kursimgacha har yilda shu Amerika Qo'shma Shtatlariga shu sayohat qilish va ishlash programmasi bo'yicha Amerikaga borib kelib yurdim
va undan tashqari Yevropa davlatlariga ham borganmiz. Biz universitetimizda, Westminster universitetida bakalavr periodida har xil konferensiyalarga qatnashganmiz. Yoshlar summiti, undan tashqari United Nations bor. Shu Qozog'istonda, Rossiyada, undan tashqari shu Fransa davlatlarida, Germaniya davlatlarida kurslarni orasida deyapsiz. Mana birinchi, ikkinchi kurs, ya'ni dam oladigan paytda yozdi deyapsizmi yoki qachon? Bu o'qish davomida bo'lgan, bu konferensiyalar o'qish davomida bo'lgan va Toshkentda ham ko'p konferensiyalar bo'lardi. Ularga juda aktiv qatnashganmiz. Bu nimaga? Biz уже birinchi kursdan boshlab TP'da magistraturada o'qiyotgan ingliz tilida LMI deydi. Bizdan TP kurs chet elga chiqqan kursdoshlarimiz bilan gaplashib turardik, ulardan maslahat olib, rekomendatsiya olib turardik va bizga maslahat bo'yicha shu konferensiya o'zimizda ham juda qiziq nima deydi, motivatsiya bo'lgan, o'sha qiziqib, har xil dasturlar qilish, proyektlar qilish. Vot 4 yil davomida qatnashib, o'sha portfolio orqasidan shu Amerikaga topshirish motivatsiyasi foyda bo'lgan. Ha. Keyinchalik Xumayon aka, siz bilan bugun gaplashdik. Ovqatlandi, o'z aytdingiz to'shto qancha tipa darajadagi odamlar bilan yursang, shuncha kalibring oshadi. Va men o'ylaymanki, agar qancha tez Amerikaga odam borsa, o'sha yerda uje kalibri oshib, boshqa do'stlar bilan o'rtoq bo'lib, yo'lini, karyerasini boshlab ketsa bo'ladi deb o'ylaymanda. Siz aytasiz, men birinchi kursdan beri shu AQShga ketish niyat qotdim do'stlar. Lekin baribir shu Westminster O'zbekistondagi universitetni bitirib, uje magistraturaga ketdim do'st. Nimaga siz misol uchun 3-4 kursdan o'tib pivot qilmadingiz yoki shunchaki shunaqa bo'lib qoldimi yoki buni qaysidir sabablari bormi? O'zi Westminsterda o'qish o'zimda birinchi qiziqishim, Westminsterda o'qish bo'lgan. Unda biznes boshqaruv fakultetida o'qiganman, boya aytganimdek. Westminsterda o'qish u Amerikadagi dunyodagi har bitta mana education system bor, o'qish standarti standartga javob bera olgan Westminster. Bu yerda ham yaxshi bo'lgan do'stlar, to'g'rimi? Da. И o'shaning uchun birinchi shu niyatimiz, planimiz o'sha Westminster tugatib, tugatganimizdan keyin, undan keyin magistraturaga ketish niyat bo'lgan va o'shani davom etganman. Tushunarli. Xumayon aka, men shu tarix haqida qisqacha aytib o'tmoqchiman. Menda sal o'zgacha tarix bo'lgan. Men bu kishini Islom akanikidan farqli o'laroq Islomga shaxsiy universitetda, private universitetda o'qiganlar. Meniki davlat universiteti bo'lgan O'zbekistonda, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti. U yerda bizda shu work and travel deydi, hamma biladigan mashhur aytib o'tgandek, talabalar almashinuvi va sayohat uchun, ishlash va sayohat uchun programma bor Amerikaga. Bizda unaqa programma mavjud bo'lmagan. Bizda grantlar faqatgina sharqning rivojlangan davlatlari uchun bor edi. Shu Yaponiya, Koreya, keyin bir necha arab davlatlari, Ispaniyaga boradi, g'arb davlatlaridan. Ular universitetda qaysi tilni o'qishingiz bilan bog'liq bo'lar edi. Yaponiya bilan Koreyani tili bu tilga bog'liq bo'lmagan, ingliz tili darajasi bilan va u yerdagi o'qishda o'zini ko'rsatish darajasiga bog'liq bo'lgan. Ya'ni Yaponiya va Koreyaga kelgan grantlar, bu exchange programlar, ya'ni talabalar almashinuv dasturi, u yerda albatta screening prosesla bo'ladi, ya'ni talabalarni ajratib olish universitet miqyosida va Yaponiya va Koreyalarning davlat darajasi miqyosida. Bizga kelgan grantlar albatta ta'lim vazirligi, oliy ta'lim vazirligi tomonidan beriladi. Va u grantni agar universitet miqyosida yutsangiz, sizni hujjatlaringiz Yaponiya va Koreyaga jo'natiladi. Ularning ham ya'ni outbourning protsessida bu tanlab olish, saralab olish protsessini o'tishingiz kerak bo'ladi, chunki u yerda universitet O'zbekistonning butun universitetlari talabalar qatnashadi. U yerda yuridik universitet. Ya'ni siz to'g'ri o'qigan universitetingiz faqat shu Koreya bilan Yaponiyaga do'st qilib bergan, Ispaniya ha. Bu ancha Amerikadan anaqa onsoroda, to'g'rimi? Shu yerga topshirish. Yo'q, gap unday emas. Bizlarda Amerikaga work and travel o'sha anonsi bo'lmagan programmasi, chunki davlat universiteti work and travel faqatgina private universitetlarga, ya'ni nimaga? Westminster universitetiga, Singapur
universitetlarga berilardi, chunki ularda o'qish may oyida tugaladi. A bizda o'qish iyul oyida tugaydi. Unda work and travelni vaqt uchun ancha o'tib ketgan bo'ladi. Shuning uchun bizlarda unaqa programmalar mavjud emas edi. Ya'ni oddiy davlat universitetidan Westminster Singapur universitetiga work and travel o'zimizga Toshkentdagi qanaqasiga o'qish uzunligi har xil. Westminsterda oktyabr oyidan to may oyigacha o'qish bo'ladi. A bizda sentyabr oyidan to iyul oyigacha o'qish bo'ladi. Shuning uchun agar bizlarda unaqa programmalar bo'lsa, o'qishimizni tashlab ketishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun universitetga unaqa programmalar olib kirilmagan. A bizda faqatgina semestrlik talabalar almashinuv darslari bo'lgan, bir semestr borib chetda o'qib kelish mumkin. Masalan, men diplomatiyada bo'lgan o'qishimni bir semestrini Yaponiyada va Koreyada o'qiganman. Bir semestr Yaponiyada o'qiganman, bir semestr Koreyada o'qiganman. Bir yil ichidami? Birinchisi Koreyaga yutgan grantim 2017-yilda bu ikkinchi kurs davomida bo'lgan, ikkinchi bosqich talabasi edim. O'sha 3 semestrdan bittasi Koreyada o'qigansiz. Koreyada o'qiganman. Keyingi yili 3-chi bosqich talabasi bo'lgan paytimda Yaponiyaga shunday grant yutganman. Bu degani общий umumiy hisobda menda 8 semestr bo'lsa, shundan 6-tasini diplomatiyada, jahon iqtisodiyoti diplomatiyada, 2-ta semestrni bittasini Koreyada, birini Yaponiyada. Mana mana shu work and travel bitta dona semestrga o'tib borib kelish maqsadi nima buni qilishga agar sen baribir qola olmasang u yerdagi mana aytaylik bizda boshqa sistema bo'ladi ularda boshqa sistema даже bir semestr yetmaydi-da u yerdagi sistemasiga как приспособиться qilish men o'zbek tilida endi topa olmadim moslashish ha to'g'ri bunga savolingizga shunday javob berishim mumkin davlatlar o'rtasida davlatlar o'rtasida va ministr vazirliklar o'rtasida shunaqa shartnomalar bo'ladi oliy ta'lim vazirliklari o'rtasida talabalar almashinuv dasturlari yaratiladi ya'ni bizlarga ham Yaponiya va Koreyadan talabalar kelib o'qib ketishgan diplomatik universitetlar va bizlarning studentlarimiz ham ularga javoban ularni universitetlarda borib o'qib keladi. Ha, lekin bu sistema bo'yicha sen o'sha yerda qolib keta olmaysan-da, to'g'rimi? Avzasini qaytishing kerak bo'ladi. Vizalar va o'qish dasturi belgilangan bo'ladi. Viza 6 oy beriladi, 6 oy muddatga. Shu 6 oy muddat davomida o'qib O'zbekistonning bir nima desam sharafini himoya qilib bu yerda O'zbekiston davlati nomidan u yerda vakil sifatida o'qib kelinadi. Tushundim-da. Biz u yerda masalan qolib ketish yoki u yerda ishlash imkoniyatimiz chegaralangan. Chunki biz O'zbekistonni rasmiy vakil sifatida Oliy ta'lim vazirligi tomonidan yuborilganmiz. U yerda O'zbekistonni yosh talabasi sifatida o'zimizni ko'rsatishimiz kerak bo'lgan. Xo'p, Islombek aka, Humayun aka sizlar aytdinglar, AQShga birinchi magistraturaga topshirdinglar. Masjidda paka topshirmaguninglardan oldin bakalavriat paytida qanaqa qilib tayyorgarlik qilgansizlar? Nima requirementslar bo'lgan magistraturaga topshirish o'zi osonmi? Nimalar qilish kerak bizani xos talabalarimiz uchun? Xuddi sizlarga o'xshab magistraturaga topshiraman deyotganlar nima qilish kerak? To'g'ri, yaxshi savol bo'ldi. O'zi Westminster universitetida o'qib yurganimda Amerikaga, to есть Amerikadan 2017-yilda qaytganimda уже 4-chi kurs boshladim. Men o'zimda planim bor edi, уже 4-chi kursda boshida magistraturaga topshirib, Westminster universitetini bakalavr tugatib, sabab ketish niyatim bor edi. O'zi boshida 4-ta 5-ta universitetga topshirganman. Birinchi universitet topshirgan universitetim bu San Francisco universiteti, bu private universitet hisoblanadi. Qayerdan topshirgansiz? Qanaqa sayt yoki приложение? Да, o'zi o'qishga, bakalavrga va magistraturaga topshirish bu через agentstvo topshirsangiz bo'ladi va o'zingiz topshirsangiz bo'ladi. Mani o'zimni kelsam, bu сразу Amerikaga prям o'zim topshirganman. Buni hammasini Google'dan bemalol topshirsangiz bo'ladi. Common application. Common application bor. Har bitta universitetning o'zini veb-sayti bor, ofitsialni veb-sayti bor. O'sha siz kuzgi sezonga ham topshirsangiz bo'ladi va bahorgi sezonga ham topshirsangiz bo'ladi. Men o'zi kuzgi termga topshirganman, lekin siz zarani bir yil oldin boshlaysiz kerak. Ya'ni siz bahorda topshiraman desangiz, уже keyingi yil sentyabrdan emas, keyingi yil bahordan boshlaysiz, to'g'rimi o'qishni? Bahorga topshirmoqchi bo'lsam, уже yozda topshirishni boshlash kerak bahorcha. Endi agar kuzga topshirmoqchi bo'lsam, men sentyabrdan boshlab уже harakatimni boshlashim kerak. Bir yil oldin. Ha, bir yil oldin. Keyingi yil уже bir yildan keyin уже o'qishni boshlash kerak. Men qilgan stepim bu Amerikadan kelib, sentyabr oxirida kelib, уже mana Amerikadagi magistratura
magistraturaga universitetlarga topshirish uchun kirish uchun o'zini requirementlar bor, bu talablari bor. Sizda albatta shu xalqaro ingliz tili testlar bor, TOEFL amerikanski varianti, bundan tashqari IELTS testi bor. Va bizda magistraturaga topshirayotganimda hech qanaqa IELTS testi so'ramagan. Sababi biz xalqaro Westminsterda hamma fanlarimiz ingliz tilida bo'lganligi sababli shu bizda shu proof of English proficiency also bo'ladi. Bu degani shu Westminster universitetida fanlarimiz sistema hammasi ingliz tilida olib boriladi. O'sha sababli magistraturaga topshirayotganimda birinchi talab bu ingliz tili bo'yicha men test topshirishim kerak bo'lgan, lekin shu universitetdan olib o'sha spravkani berganman. Bundan tashqari shu biznes, undan tashqari shu magistraturaga topshirayotganimda o'sha GMAT yoki GRE testlarini talab qiladi. Bu ozgina aytib o'taman. Bu nimani hozirdoz biznes, ya'ni o'tdiq vizami qolib ketish uchun dostmi? Yo'q, bu ajelni, ozgina ajelni, ajelni tema bo'ladi. Hozir magistraturaga kirish uchun nimalar talab qilinadi? Hozir boya aytib o'tganimdek, birinchi o'rinda shu IELTS yoki TOEFL bo'lishi shart sizda. Deylik, IELTS'da 9 ball, lekin magistraturaga kirish uchun işte boshqa hozirgi bakalavrda o'qib yurgan studentlar uchun Amerikaga imini magistraturaga kirish uchun kamida 6.7 ball bo'lishi shart. Agar siz Westminster yoki mana shunaqa kabi universitetlarda o'qiyotgan bo'lsangiz, sizga shunchaki izikki bilish spravkasi bo'ladi. Bo'laveradi universitetdan. Ha. Undan tashqari shu Amerika universitetlariga magistraturaga kirayotganda keyingi talab bu asosiy talab bu foizdan 100% kelib chiqadigan bo'lsak, shu 60-70% talab qilinadigan narsa bu GRE yoki GMAT. Bu test bo'ladi. Ichida matematikasi bor, undan tashqari logikasi bor, undan tashqari analytical skills degan narsa talab qiladi. Bunda siz qanaqadir bir case'ni olib, situatsiyani olib, o'shandan kelib chiqib sizni analitika bilimini tekshiradi. Ya'ni bunga Westminster spravkasi o'tmaydi, to'g'rimi? Alohida qilish kerak. Bu testni qayerdan topshirsa bo'ladi? Toshkentda o'zi test va GMAT yoki GRE center markazlari bor. O'sha orqali pulini to'lab topshirsa bo'ladi. Albatta, bundan topshirishdan oldin sizdan tayyorgarlik talab qilinadi. Bu oddiy test emas. Sizdan высшая математика bor, undan tashqari oliy matematika deyiladi. O'sha высшая математика, undan tashqari logika, undan tashqari shu analytical bilimingizni sinab ko'radi. Buni magistratura darajasiga kirish uchun kamida siz 700 dan tepa ballni olishingiz shart. 700 dan? Da. Ha, bu qancha? Ya'ni 700 is qalki? 700 bilishim bo'yicha bu GMAT'da 800 ball talab qilinadi. 800 dan 700 a? IELTS'da agar IELTS programmasida 9 bo'lsa, eng yuqoriga ball 9 bo'lsa, a bunda 800. Ya'ni 700 ni qilish kerak, u почти 90%. Da. Agar top universitetlarga kiraman desangiz, kamida siz 700 ball olishingiz shart. Bu degani уже siz top studentsiz, xalqaro top studentga kirasiz. Undan tashqari agar sizda уже ingliz tilidan IELTS sertifikatingiz bor, kamida 6.7 ball. Qarang, bu faqat magistraturaga talab qilinadi, mana shu GMAT anaqasi yoki etili oddiy mana universitet dostda prosta. Agar men bakalavriatga topshiradigan bo'lsam, GMAT menga qilish shartmi yoki shart emasmi? Siz agar bakalavrga topshirmoqchi bo'lsangiz, GMAT yoki GRE programmasini topshirish shart emas, lekin bakalavr sistemasiga boshqa SAT degan programma bor va o'shani topshirsangiz bo'ladi. Lekin boya aytib o'tganimda ingliz tilidan shu IELTS yoki TOEFL programmasini topshirish kerak bo'ladi. Bo'ldi, tushunaman. Endi qaytamiz, aytdingiz, xo'p, IELTS, TOEFL, GMAT. Undan tashqari, testdan tashqari, Amerikada qiziqtiradigan narsa, siz faqat bilimingiz bo'lishi shart emas. Bundan tashqari siz har taraflama rivojlangan student bo'lishingiz shart. Bu nima bo'lishi mumkin? Bu sport tarafidan, xalqaro musobaqalardan o'rin olganingiz, birinchi o'rin yoki ikkinchi o'rin olganingiz yoki siz boshqa studentlardan ajralib turishingiz shart. Bu universitet uchun juda muhim narsa. Bundan tashqari siz iskustvo bo'yicha qanaqadir talantingiz bor. Iskustvo, musiqa bo'lishingiz mumkin yoki pianino. Undan tashqari tashqari ko'p yo'nalishlar bor, shaxmat bo'yicha bor. Keyin talab qilinadigan narsa bu ish tajribasi, magistratura darajasi uchun. Siz bakalavr paytida, undan tashqari bakalavrni tugatgandan keyin ishlasangiz bo'ladi va Amerikada magistratura darajasiga, universitetga qabul qilinish uchun
kamida 3 yildan 5 yilgacha ish tajribasi bo'lishi kerak. Lekin bu topshirayotgan Emina sen topshirmoqchi bo'lgan fakultetdagi sohadami? Sohadagi sohaga juda bir-biriga bog'liqligi muhim. Ya'ni bakalavr boshlanishidan oldin ham o'sha ish topib qo'yish kerak-da, to'g'rimi? Shu keyin magistraturaga topshiraman degan talabalar uchun yoki aytinglar hozir 2-kursdagi bakalavrda Westminsterda o'qiyotgan talabalar uchun agar ularning niyati magistraturaga topshiraman desa, qaysi sohadagi shu qaysi sohani tanlab olgan bo'lsa, o'sha sohada uje kamida 3 yil ishlash kerak bo'ladi-da, to'g'rimi? Kamida 3 yil. Top universitetlari bor, ularda lekin 5 yil, 3 yildan tepasi va 5 yillab talab qilinadi. Endi yana mashhur savol, 3-chi yoki 4-chi kursdagi bo'lgan talabalar uchun qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Shuni magistraturaga topshirish uchun agar ular uje vaqtini ishlatib bo'lishgan bo'lsa. 3-chi uje talabalar, hozir bakalavrda o'qib yurgan talabalar uchun maslahatim, ya'ni 2-chi kursdan boshlab uje spesifik yo'nalishga o'tishni boshlaydi. Kimdadir IT, kimdadir finans, kimdadir shu marketing to'g'ri. 2-chi kursdan boshlab shu Toshkentda hozir xalqaro kompaniyalar juda ko'p. O'sha kompaniyalarda ishlashni maslahat qilaman. Xalqaro deb faqat biz aytsinmi? Xalqaro bu jelatina, jelatina bo'lish kerak, lekin bu государственный joylarda, davlatchilarda ishlasa bo'ladi. U har xil joylarda ishlasa bo'ladi, lekin o'sha o'qiyotgan sohasi va undan tashqari o'sha magistraturaga topshirayotgan yo'nalishga juda bog'liqligi muhim. Ertaga masalan sizda bitta situatsiya bo'lishi mumkin. Hozir marketingni o'qib, undan tashqari marketing atelyerida ishlab, bitta kompaniyada lekin siz magistraturada topshirsangiz, IT-ga topshirsangiz, sabr to'g'ri kelmaydi. Lekin bu bilan sizda imkoniyat cheklangan degani emas. Topshirsangiz bo'ladi. Lekin bu joyda grant olish foizingiz juda kamroq bo'ladi. Albatta o'shaning uchun shu bakalavrda hozir o'qiyotgan talabalar uchun maslahatim, albatta hozirdan boshlab o'sha magistraturada o'qimoqchi bo'lgan talabalar hozirdan boshlab 2-chi kurs bo'ladi, 3-chi kurs bo'ladimi, aniqlab olish kerak. Qaysi yo'nalishdan ketmoqchi? IT, marketing, finansmi? O'sha yo'nalishda ishlab, azgina o'sha ishlayotgan joydan mana rekomendatsiyani pismo deydi. O'sha ikkilishlikmi, uchilishlikmi, yoki stajyorka, yoki ish bo'ladimi, polstafga. O'sha ishdan magistraturaga portfolio uchun o'ziga recommendation letter olsa bo'ladi. Xo'p, qarang, mash requirement bilan обязательно 100% bo'lish kerak bo'lgan narsami? Da. Da. Qo'shimcha qilmoqchiman. Mana shu hozirda bakalavrda o'qiyotgan talabalar uchun qo'shimcha Islom aka aytib o'tganlardan tashqari GPA deydi. Bu akademik uspevaymiz. To'g'ri. O'sha o'qib yurgan bakalavriatda olgan, ya'ni agar modulli tizimi bo'lsa, nechta kredit olgan bo'lsa, o'sha kreditlar bo'yicha baholarni qo'ldan kelgancha yuqori darajada qilish. Ya'ni 100% shkalada olgan bo'lsak, ko'p davlat universitetlarida 86 dan yuqorisi 5lik, 86 dan 71gacha bo'lgani 4lik, 71 dan 55gacha bo'lgani 3lik hisoblanadi. Westminster'da bu britanski anovi sistema unda sal boshqacha 71dan baland bo'lsa o'zi 5likka o'tadi bu aniq daraja degan. Qarang, men hozir Westminster to'g'risi bilmayman. Westminster bizning universitetimizda ham mana kreditiy sistema. Westminster'da kreditiy sistema, ya'ni modulli sistema kredit olib, o'sha kredit bo'yicha baholarni yopadi. Ko'pincha hozir o'zi allaqachon davlat universitetlarida ham modulli sistema kiritishdi, o'zi kredit olib o'sha kreditni yopishadi. Oldin bizning davrimizda majburiy fanda bo'lardi. 10 ta 12 ta fanda o'qirdik. Hozir allaqachon davlatimizda qo'shimcha reformatsiyalar bo'lyapti. O'sha orqali modulli sistemaga o'tishdi. O'sha e'tibor qo'ldan kelgancha iloji boricha o'shalardan 5lik daraja necha bo'lsa, har bir universitet o'zini ichki qoidalari, ichki tizimi bor. Lekin ular talab qilayotgani 4 shkalada tekshirishadi. Amerikada GPA 4 shkalada tekshirishadi. O'shandan 3-u 2-dan top universitetlar bo'lsa agar 3-u 7-dan baland, 3-u 7-dan 4-gacha bo'lgan shkalada GPA yig'ish kerak. Ya'ni o'sha fanlardan yuqori ballarni olgan bo'lish kerak. Bu 5dan 3-u 7-4-da, to'g'rimi? Yo'q, bu masalan bizda oldin davlat universitetlarida bo'lardi, 100%lik bo'lardi. 86 dan 100 gacha bo'lgani 5lik deyilardi. Tushundim. 5lik deyilardi. O'shani foizga matematik hisoblashadi. Masalan, 86 bo'lsa, 86 ni 0.4 ga ko'paytirishadi, javobi chiqadi. Bunda o'shanda 3
5 çıkışı mümkün. GPA 3'ü 5'den baran olsa top üniversitelerine topçırıp, onlardan grant alıcılara çıkıyor. Uzun ana kısmı mı prideal GPA? En balan yukarı bal? Tur, ha? Ha, düşündüm. Amerika'da işlerdi yani tur, o yüzden sizdeki 3'ü 3'ü yarımdan başlayıp buluşuyor. 3 yarımdan tur göçü bulsa? Bu fakat top üniversiteler için? Top üniversiteler için. Top 500 tane, top 1000 tane üniversitelerde 3'den 3 yarım göçü bu uygulamalarına oluşuyor. O yüzden hem 3'den yukarı buluşuyor. Şunun için olur, spesifik, yani bir ıksoslaştırılgın fanga özünü, konsentrasyasını belirgin tabirde hem koyun fanlarını taşlayıp koymasını gerektirir. Haa, düşünüyorum, da, da, da. Yukarı buluş gerek. Çünkü o da nima har tomonlama rivojlangan insonlar, ya'ni siz boshqa sohada ham rivojlangan bo'lishingiz, matematikada ham, istoriya, tarixda ham rivojlangan bo'lishingiz kerak, IT bo'yicha ham rivojlangan bo'lishingiz kerak ular uchun. Shundagina, chunki hozirgi zamon talabi shunaqa. Endi hozir inson kallasiga juda ko'p narsani sig'dira oladi. Tushunarlida. Oldin insonlarning kallasi, masalan, miyasi 0.3% ishlagan bo'lsa, hozir 0.5 ishlayapti allaqachon. Uje IT sohasi rivojlangan sari insonlarning miyasiga sig'dira oladigan informatsiya darajasi ham ko'paydi. Shunaqada. Keyin sizlar qaranglar, mana etiyli requirementlarni hammasini qildinglar. Endi requirement bo'yicha ozgina to'xtalib o'tamiz. Aha. Point etib o'tgandek, u academic performance bu o'zi 4 yillik o'qishda o'qigan bahosi. Bu topshirayotganda har bitta universitetning o'zining talabi bu 3.6 yoki 3.2 deb yozib qo'yadi. O'sha uje hozir boy 2-chi kurs yoki 3-chi kursingiz, lekin hozir men aytgan bo'lardim, ancha 1-chi kursdan boshlab harakat qilish kerak. Endi qarang, men bu narsani bitta sistemani ozgina tushunmayman, GPA sistemasini. Bu qarang, получается, mana shu marklar nechinchi kursdan boshlab yig'ilib boradi? 1-chi kursdan. Davlat o'qishlari bor va men o'zim o'qigan Westminster universiteti bor. Endi именно GPA ni hisoblash uchun bizda 4-chi kursda oxirida ko'proq o'qish talab qilinadi. Agar 4-chi kursda o'qigan ballaringiz sizga diplomga ta'sir qiladi. Uni umumiyligini hisoblab, bitta GPA ballon chiqarsa bo'ladi, lekin o'zini veb saytlari bor, GPA ni hisoblab beradi. Agar ko'p talabalar qanaqa men o'zimni GPA ni hisoblashim kerak desa, o'sha veb saytlari bor, o'sha veb saytlar orqali o'sha hisoblasa bo'ladi. Undan tashqari davlat o'qishlarini himoya o'qiganda aytib o'tgandek, o'sha polnisi 1-chi kursdan yaxshi o'qishdi, o'zi talab qilinadi. Undan tashqari boya IELTS testini aytib o'tdik, GRE, undan tashqari GMAT ishlash ish o'rni, undan tashqari shu o'sha o'qish academic performance. Undan tashqari men aytib o'tishim kerak, o'qishga kirish hal qiladigan bu incho ishi, motivation letter deydi. Bu motivation letterda u o'zbek tilida siz maqsadingiz nima uchun именно shu universitetda o'qimoqchisiz, o'sha universitet orqali siz nimaga erishmoqchisiz, o'sha narsani siz bitta varoqda 3-ta paragrafda ta'riflab berishingiz kerak. Ko'pchilik so'raydi, bu paragrafda ko'pchilik mana nima deydi, armoni bilan o'qish, unda juda spesifik bo'lishi kerak. Birinchi paragrafda siz o'zingizni bitta paragrafda 4 yillik yoki undan tashqari siz ishlagan bitta kompaniyada ishlagan yoki nechta bir kompaniyada ishlagan ish tajribangizni bitta paragrafda yaratib berishingiz kerak. Siz o'sha xatingiz orqali sizni ular ko'rmasdan turib qanaqaligingizni tasavvur qila olishingiz kerak. Ha, qarang, endi mana shu motivation letter qanaqa tayyorgarlik kursi bo'ladi. Buni как ma'bir yozish anaqasi bor-da, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha boya aytganimdek, birinchi paragrafda sizda 4 yil o'qiganingiz, u faqat 4 yil emas, undan oldingi high school'dagi maktabda kimdir kollejda o'qiydi, 10-11 sinf. O'shandan boshlab siz olimpiadaga qatnashganingiz, konferensiyalarda, undan tashqari har xil musobaqada, O'zbekiston miqyosida bo'ladi yoki xalqaro bo'ladi, farqi yo'q, lekin o'sha olimpiadagi har xil sportlarga qatnashgan, o'zingizni erishgan uspexi deydimi, o'sha narsalarning hammasini yo'latib berishingiz shart. Undan tashqari уже siz birinchi paragrafda o'sha sizni o'qishga oladigan odamni siz e'tiborini tortishingiz kerak. Boshqa talabalardan siz ajralib turishingiz kerak. Exactly. Mana qarang, bu ular sizni faqat oxirgi 6 yil ichida qanday rezultatlaringizni ko'rsatadimi yo undan oldingilari ham hisobmi?
Etili 9-8 sınıf. Yaqında bo'lgan narsa, o'sha high school'dan boshladi. Tushiradigan narsa yaqinda o'sha bakalavr, undan tashqari shu ishlagan ishingiz, qayerlarda ishlagansiz? Siz qarang, hozir bitta kompaniyada ishlagansiz-da, lekin o'sha men kompaniyada ishlayman deb prosto ko'rsatish bu xato narsa. Siz aytaylik bitta IT kompaniyada ishlaysiz, bakalavrda uni tugatib yoki ishlagansiz-da, qanaqa proyektda ishlagansiz, o'shani siz aytib o'tishingiz kerak. Men bitta proyekt qilganman. Именно deylik, men Microsoft kompaniyada ishlaganman-da, headquarter galavna ofisda ishlaganman. O'sha human resource adelinda ishlaganman. EVP degan proyektda ishlaganman. O'sha nima uchun Usel kompaniyasiga odamlar kelib ishlash kerak i bilish kerak, shubha Usel kompaniyasi shu O'zbekistonda va xalqaro miqyosda u eng yaxshi kompaniya. O'sha proyekt ustida ishlaganmiz. Bu proyekt uspeshni bo'lgan. Magistraturaga topshirayotganimda o'sha EVP proyektimni qo'shganman, o'sha motivational letterga. Bu uje o'sha tekshirayotgan odamni to'rini tortadi. Shunday. Undan tashqari, ikkinchi paragrafni ozgina aytib o'taman. Ikkinchi paragrafda bu o'sha hozirgi IT yo'nalishga topshirasizmi, marketing, finansmi yoki doktormi? O'sha nima uchun o'sha universitetda o'qmoqchisiz? U yerda siz professorni o'zini field of research deydi, qanaqa pluslarini, benefitslarini, qayerlarda ishlagan, o'sha professorlarni o'qitish darajasi orqali siz nimaga erisha olasiz? O'sha imni nima uchun o'sha universitetni tanladingiz? O'shani aytasiz. Uchinchisi, siz kelajakdagi o'zingizni shaxsiy proyektlaringiz. Nimalarga erishmoqchisiz? O'sha proyekt kimlarga yordam bera oladi? O'zi Amerikada yordam beradimi yoki xalqaro hammaga yer yuziga yordam bera oladimi? O'sha proyektni aytib o'tishingiz kerak. O'sha proyektga o'sha professorlar yordam bera oladimi? O'sha universitetdagi o'qitish darajasi sizga foyda keltiradimi? O'shani yaratib berishingiz kerak. 3ta paragraf sizni o'sha o'qishga qabul qilinish yoki qilmasligini hal qilib beradi. Xo'p, men tushunganim bo'yicha 3ta paragrafda birinchisi bu san prim istoriyang bo'lish kerak, ikkinchisini o'zing uje o'ylab topib sal miyani ishlatib qilishing kerak. Ya'ni oxirgi ikkitasiga uncha tayyorgarlik qilish ham shart emas. Birinchisi g'alan asosiy vaqtingni ishlatib, mana shu narsaga urg'u berishing kerak. Vaqtda men sizga aytaman, lekin 35%, 33%, 40%dan 100%dan 3 ga bo'laveramiz-da. Hammasini o'ziga muhim aspekt bor. I sizga aytolmayman, lekin 3-chi paragraf muhim emas, lekin juda muhim. Har bittasi o'ziga yarasha muhim. Sizda shunday situatsiya bo'lishi mumkin. Birinchi shu paytgacha qildingiz-da, lekin hozir motivatsiyangiz yo'q. Lekin shu narsani ko'rsatib berishingiz kerak 3-chi paragrafda kelajakdagi proyektlaringiz. O'sha universitet bilish kerak, ya'ni siz universitet tugatgandan keyin siz katta kompaniya ochib yoki organizatsiya ochgandan keyin u dunyo miqyosida katta darajaga erishsa, u universitetni reytingiga juda ta'sir qiladi. Qarang, hozir Bill Gateslar bor, undan tashqari Facebookni основатели bor, Mark Zuckerberg bor. Ular o'qishni tugatmagan, Harvardda o'qishni tugatmagan, lekin hozir diplom berishgan. Lekin o'sha orqali shu Facebookni ochgan, Bill Gates Microsoftni ochgan, lekin katta miqdorda ular investitsiya qilishdi Harvard universitetiga, lekin ularga diplom berishdi. O'sha Harvard kabi universitetlar shu studentlar orqali qanaqadir reytingga ko'tarilib oladi. Qancha reyting ko'tarilsa, u universitetda o'qish kontraktlari oshib boraveradi. Shunda qo'shimcha qilmoqchiman. Qiling. Qo'shimcha tarzda shuni aytib o'tmoqchimanki, o'qishga topshirayotganingizda boya ham aytib o'tdim, bizlarni ko'p talabalar e'tibor beradigan narsa o'sha universitetdan nima olishi va o'zi uchun shaxsiy rivojlanishda o'sha universitetni o'rni qanaqaligini yozadi ko'p motivation letterda. Lekin universitetga nima kerak? Unaqani butun dunyo rivojlanmagan yoki rivojlanayotgan davlatni talabalari shunday yozishi mumkin, lekin rivojlangan davlat talabalari qanday yozishadiki, siz universitetga nima bera olasiz va ularda campus diversity deydi, o'sha universitetni xilma-xilligiga qanday o'z hissangizni qo'sha olasiz? Masalan, siz bir exceptional bo'lishingiz kerak, o'ta iqtidorli bo'lishingiz kerakki, o'sha universitetda bir muhit yarata olishingiz kerak, universitetda oldin o'sha muhit bo'lmagan.
Üniversitede o şey muhut bulmayın. Siz o şey muhutunu yaratı alışıyızga olan közü yeti, siz onun üniversitede buradan yıkılır. Abzana özgürlerimiz, abi işin mutki var, sen ne mi bence bir alışsın diye dedin? Ben falan dedi, Özbek talebeler bir dökü bayçadı, ben Garvard şuna kadar verdi. Ben yaşlıgımdan Garvard'a kırıştı, orzu kıyam. Ben kinoladık orada, ben Garvard en güzel hoş dengi onu yürüsü. Garvard bence hem grant'ı bir işkere, hem ilmi bir işkere. Lekin ben Garvard'a ne ver olam? Ben mesela kuraş boyunca Japon çempiyonuma. Agar Garvard'ga kirsam va shunaqa anular skilllarim bor, ya'ni shunaqa iqtidorlarim, iste'dodlarim borki, Garvard'dan oldingi studentlarda bo'lmagan shunaqa, shunaqa kurash bo'yicha men jahon chempionaman yoki kurash bo'yicha O'zbekiston chempionman. Borsam, kurash bo'yicha bir nima tashkil, trening tashkillashtirishim mumkin Garvard'da va Garvard'ning kelajakda studentlarini shunga jalb qilishim mumkin yoki assotsiatsiya qurishim mumkin shunaqa deysiz. Bu Garvard uchun bu diversity, xilma-xillik sizni olish uchun bir turtki bo'ladi ularga. Keyin ularda shunaqa narsa bor, yana Amerika universitetlarida bu butun bir dunyo universitetlarida ham bo'lsa kerak, lobbizm deydi. Bu nima? Universitetda siz o'qisangiz-u va sizni kelajakda ular kimdir bo'lishingizga ko'zi yetish kerak. O'sha siz motivation letteringiz. Siz masalan kelajakda nima maqsadlaringizni ularga yoritib berishingiz kerak, short term, ya'ni qisqa muddatli maqsadingiz, yaqin kelajakdagi 5 yillik va 5 yillikdan keyingi 20 yillik maqsad deb. Yaqin kelajakda 5 yil davomida men shu ishlarni qilishim mumkin. Shuna qilib, lobbizmga ega bo'lishingiz mumkin deb ularga ko'rsatib berishingiz mumkin va yaqin 20 yillikda men bir korporatsiyaning prezidenti bo'lishim mumkin. Ha, bu hozir motivation letterning 3-chi chastiga o'ta olay. Yana men savolim bordi 1-chi chast bo'yicha, ya'ni sen nima qilgansan? O'zi asosiy nimalar, mana yetakli darajani ayting, nima qilish kerak shu bakalavr paytida? Birinchi chast yetarli darajada yaxshi bo'lish uchun asosiy requirementlari bor, talablari. Sizniki balki nima? Til bo'yicha siz asosan o'shalarni talabini bajarishingiz kerak. Ularda masalan 7.5 bilan ularning requirement, ya'ni talabi 7 bo'lsa, IELTS yoki til darajasi. IELTS 7 bo'lsin til darajasi. Keyin siz bilan 7.5 va 7 olgan talaba o'sha talabni bajardi, bo'ldi. 7.5lik talaba sizdan ustun emas. O'sha talabni bajardi, bo'ldi. Ular keyingi tarafga o'tishadi. Undan keyin motivation letter, GPA so'rashadi. Masalan, akademik uspevayimiz. Sizda masalan 4 shkaladan 3 va 8, unisi studentda 4 shkaladan 3.5, 3 va 5. Siz undan talabadan o'sha ustunligingizni ko'rsatdingiz allaqachon. Siz 3 va 8 GPA'ga egasiz. Ular o'sha narsaga qarashadi. Talabni bajardingizmi, bajardingiz. Ustunligingiz bo'ldimi, bo'lmadimi, o'shanga qarashadi. Birinchisida. Va shuncha siz masalan oxirgi kursda harakatlanib qolishadi bizdan talabalar juda. Masalan 4-chi kursda magistratura qilgis kelib qoladi. Bakalavr 4-chi kurs o'qiganda magistratura qilgis kelib qoladi-da, keyin harakatga tushishadi. O'sha 3 yil davomida allaqachon 3 yil o'tib ketdi, ishtima qilmagan, 4-chi kursda qilgan narsalari bilan bir-biriga erishib bo'lmaydi. Shuning uchun men Yaponiyada, Koreyada juda ajoyib anu bor. Opt deymiz, endi experience bor, shunaqa tajriba talabalar maktab davrida yo'q, kelajak uchun o'zlariga asosiy maqsad qiladi. Masalan, 5-chi sinfda o'qiydigan o'quvchi men kelajakda tish doktori bo'laman deb maqsad qo'yadi. Shundan to umrini oxirigacha shu maqsad bo'yicha davom etadi. Bizning talabalar o'rtasida universitetda 4-chi kursida ham kim bo'lishi o'zgarib qolgan talabalar juda ko'p bo'ladi. Qarang, endi masalan savolni, panima mana 3 yildan 5 yilgacha ishlash kerak, magistraturaga topshirish uchun dedingiz. Bundan tashqari qanaqadir boshqa proyektlar, startaplar qilish kerakmi? Bo'lsa juda ajoyib bo'ladi. Siz biznes sotish qanchalik muhim demoqchiman endi. Agar siz biznes sohasiga topshirmoqchi bo'lsangiz, albatta u proyekt qilish, startaplarga aralashish juda yaxshi. Boya aytib o'tganimdek, bu motivational letterda o'sha siz qilgan yoki yaratgan proyektingiz O'zbekiston yoki dunyo miqyosiga chiqsa, albatta odamlarga qanaqadir bir foyda keltiradigan startup biznes ideyasi bo'lsa, albatta uni kirsangiz va o'shinga yarasha sizda har xil sertifikatlar bo'lishi mumkin, har xil nagradalar bo'lishi mumkin. Siz masalan, hozir startuplar ko'pmi? IT startupi bor. Hammaga musobaqa zapusis qiladida, lekin shu kimdir eng top yutsa, shunga 1 million dollar yoki 100 million so'm. Shu kabi narsalarni ishlasangiz, albatta sizga yordam bera oladi bu narsa. Undan tashqari boya motivation letter deb, menimcha to'xtab o'tdik, tushunarli deb o'ylayman. Undan tashqari kerakli bo'lgan har bitta o'qishni topshirayotganda, bu
financial stability, o'sha finansiy, siz Amerikaga borganingizda kontraktni qanaqa to'laysiz? O'shanga sizga sizdan dokument so'raydi. Qanaqa to'lamoqchisiz? Keyin top universitetlarda, undan tashqari top universitetlarga topshirayotganingizda har bir application deymiz bu zayevleyin. Topshirayotganingizda sizda faqat bitta o'sha motivation letter yozmaysiz. Undan 10 ta bo'lishi mumkin. Sizga aytadida motivation letterdan tashqari 3 talik so'z bor. Shu 3 talik so'zni yozib, shu narsa savolga javob bersangiz, yozib qanaqadir bir ma'noga ega bo'lsa, sizga 5000 dollar grant beramiz. 3 talik so'z nima degani? Nima degani 3 talik so'z? Applicationga, to jest magistraturaga topshirayotganingizda, o'sha application protsessingizda 5-6 ta incho ishi bo'ladi, incho. Siz incho yozasiz. Bittasi mavzular bo'yicha. Da savol berib qo'yadi. O'sha savolga siz javob yozish kerak. O'sha javob 100 ta so'z bo'lishi kerak. O'zlarining talabi bor, requirement bor. Ikkinchi savol 300 ta so'z, uchinchisi 400 ta bo'lishi mumkin, 5-6. Iloji bo'lsa hammasiga javob berib chiqish kerak. Bu hammasi injoy ishi bo'ladi. Bu motivational letterdan boshqa ajal. Tushundim. Da, i boyagi kontrakt to'lash haqida sizdan so'raydigan bu spravka so'raydi. Ota-onangiz то есть Америка болушда контрактны қанақа төлемоқсыз. Сизде спонсор болуш керек. Бу кем виза сорайдыма ёки именно мас университетте өзү сорайдыма? Визаны бахоласын ҳозир қарайм. Шу портфолиодан тоқталып ўтамиз, ажалдан. Ҳа. Шу Америкадаги контрактингиз қанақа төлемоқсыз, ошанга сиз причина кўрсатиш керек. Причина ҳақ бўлиши мумкин. Сиз ота-онангиз тўлаб бериши мумкин ёки ҳозир бизда давлат тарафидан El-yurt umidi bor. Siz universitetga kirib bo'lganingizdan keyin acceptance letter bor. U universitetga kirgan haqida ma'lumot yoki spravka qog'oz bo'ladi. O'shani bu el-yurt umidiga siz ajalni topshirsangiz bo'ladi. Lekin el-yurt umidiga men topshirib anaqa topshirmaganmiz. Biz topshirayotganda u programma yo'q edi. Endi biz topshirib kirib bo'lganimizdan keyin ketganimizdan keyin bu loyiha ochilgan. Shu kabi har xil yo'llar bor. Amerikadagi kontraktingiz undan tashqari albatta har bir studentga maslahat qilardim. Amerikaga borishdan oldin, topshirishdan oldin albatta shu birinchi o'rinda bir xil vaqt ichida mana opt robota oladi, ishlaydi, yaxshi o'qiydi, boshqa qiladi, lekin albatta shu Amerikaga borganda shu yashashni, undan tashqari shu o'zining rasxodlarini, moliyaviy kontraktni o'sha taraflama o'ylashib, albatta o'shanga bitta reshenya qabul qilish kerak. Endi bir studentlar bor, uydagilarni o'zini finansiy stabilnosti yetadi. Albatta o'sha topshirib, oson yo'l bilan topshirsa bo'ladi. Ikkinchisi, birinchi kursdan boshlab qattiq harakat qilish kerak. O'sha boya aytib o'tganimdek, IELTS'dan kerak bo'lsa 9 olish kerak, eng yuqori ballni. GMAT'dan eng yuqori ballni olish kerak. Kerak bo'lsa ishlash kerak. Mana grant yutib olish uchun emasmi? Grant 100% yutish uchun. 100% uchun. Bizda Westminsterda studentlar juda ko'p, 100% grant yutgan qurlar bor. Albatta ular birinchi kursdan o'zimiz o'rtoqlarimiz birinchi kursdan boshlab harakat qilganmiz, lekin ularda bizdan keyin kelgan, lekin 100% ko'pishi bilan. Grant yutib olish nimaga qarashadi buni? Sani baholaringga qarashadimi yoki bir additional mana aytganimizdek proyektlarni qilganingga qarashadimi? O'sha birinchi o'rinda test mana 100% olaylik. O'qishga siz kirmoqchisiz, 100% bilan kirmoqchisiz. Xo'p. Birinchi qaraydigan narsa, sizda boya aytib o'tganimdek, GMAT bilan GRE. Uni farqi nima? Agar siz qancha baland bo'lsa, shuncha ko'proq sanga grant beradi-da, to'g'rimi? Ha. Birinchi o'sha 100% grant olish uchun rol o'ynaydigan narsa bu GMAT. GMAT ko'pincha shu business MBA deydi, Master of Business Administration, bu business boshqarish, o'sha magistratura darajasida business boshqaruv. O'sha yo'nalishga topshirmoqchi bo'lsangiz, GMAT sizdan so'raydi. GRE ko'pincha shu humanitarian. Humanitarian, undan tashqari shu finans va undan tashqari yoki mana IT ga bog'liq, business va IT ga bog'liq yo'nalishga topshirmoqchi bo'lsangiz, GMAT ko'proq to'g'ri keladi. Lekin u bilan har bitta o'qishni veb-saytga kirib, albatta research qilish kerak. Research bo'lganda tekshirib nimani talab qiladi top universitet. O'zi mana shu GMAT-chi juda ko'p narsani qaysi rol o'ynayotganini topshirayotganda grant yutishda mana shu GMAT testga qanaqa qilib tayyorgarlik qilsa bo'ladi? Bitta O'zbekistonda mana shu GMAT-ga tayyorlaydigan odamlarni hech ko'rmagan ekanman-da. Mana SAT, IELTS ko'ramiz. Любой o'quv markazlari narsa tayyorlaydi. Hozir bilasiz, texnologiya zamoni. O'shaning uchun Toshkentda ham GMAT programmasi, undan tashqari GRE programmasiga tayyorlaydigan markazlar juda ko'p.
Lekin albatta unga borishdan oldin albatta shu qanaqa o'qish, o'qitish kvalifikatsiyasi sifatini bilib olish shart. Bundan tashqari maslahat qilardim. Agar kimdadir finansiy tarafdan ko'tarmaydi, kimdadir moliyaviy tarafdan ko'taradigan talabalar bor. Agar kimdadir finansiy tarafdan bu jimat kurslari juda qimmat turadi. Daje kimdir dollarda to'laydi, oyiga 500 dollar, daje 1000 dollarga chiqqan bo'lishi mumkin. Lekin marketda, hozirgi marketdan xabarim yo'q, lekin bu kurslar juda qimmat. O'qish kurslari juda qimmat. Agar yo'q menda hozirgi moliyaviy, to есть finansiy tarafdan menda ko'tarmaydi deydigan bo'lsa, albatta buni self-study qilsa bo'ladi. O'zi o'qib, o'zi o'rgansa bo'ladi. Hozir Google ochib jimat courses for free desiz, hammasi kelib chiqadi. YouTube kirsiz, hammasi kelib chiqadi. Siz o'qib qo'yadi kerak bo'lsa. Takim o'zim har bitta talaba hozir Toshkentdami, boshqa viloyatda o'qib yurgan talaba bo'lsa, albatta hozirdan boshlab tayyorlanish kerak. Ikkinchi patga qancha tayyorgarlik kursi bo'ladi? Kimdadir qabul qilish qobiliyati bor, kimgadir ikki marta tushuntirish kerak, to'g'rimi? Iloji boricha bir yil emas, ikki yil tayyorlanish kerak. Agar 700 dan baland ball olaman desa, albatta 2 yil tayyorgarlik kursi shart bo'ladi. Keyin qaraylar, mana magistratura tizimini men o'zim to'g'risi hali maktabda o'qiyotganim uchun bilmayman. Shu narsani endi qarang, mana bakalavriat tugatgandan keyin sразу magistraturaga topshirish shartmi yoki bir bilmayman 2-3 yillardan keyin ham topshirsa bo'ladimi magistraturaga? Savolingiz juda o'rinli. Bakalavriatni o'qigandan keyin Amerikada shunaqa imkoniyat bor, bakalavriatni o'qiganingizdan so'ng birdaniga doktoranturaga topshirsangiz ham bo'ladi. Ha, yo'q. O'rtada magistraturani tashlab ketib PhD'ga, ya'ni PhD deb juda umumiy hamma bilishadi, doktoranturaga topshirsangiz bo'ladi. Shaxsiy tajribamda juda ko'p bo'ldi. Maslahat berardingizmi? Shaq qilish uchun chunki birinchi magistratura kak bilmayman. Sen high school'a tashab ketib, universitetga topshir deganda gap bo'ldi deb o'tdi. Maslahat bergan bo'laman, chunki vaqtdan yutishadi va biror joyga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, sizning eng oxirgi diplomingiz bilan ishga olishadi. Masalan, magistraturani o'qisangiz, siz bakalavr diplomingiz bilan ishga olishmaydi, u magistraturangizni olishadi. Magistraturadan PhD'ni o'qisangiz, PhD bo'yicha ishga olishadi. Oxirgi diplomingiz, gapiradigan diplomingiz oxirgi diplomingiz. Shuning uchun o'rtada magistraturani tashlab ketib, bakalavrdan PhD'ga o'tib ketsangiz ham bo'ladi. Chunki lekin faqat bitta narsasi bor. Bakalavrda siz shunaqa yaxshi bilimga ega bo'lgan bo'lishingiz kerak, ertaga borganda PhD'ni olib ketadigan. Chunki PhD'da shunaqa anonlar bo'ladi. Magistraturadan kelgan studentlar ham bo'ladi. Siz ular bilan teng darajada raqobat qilish yoki ular tushungan narsani siz ham tushunishingiz uchun siz bakalavrda ancha narsani tushungan bo'lishingiz kerak. Magistratura o'qigan darajada bilimli bo'lishingiz kerak. Shunaqa qilish foydalari va minuslarini aytib o'tsak. Foydalari vaqtda yutasiz. Birinchidan, keyin ikkinchidan risk free bu, chunki siz masalan magistraturaga kontrakt o'qishga kirishib olishingiz mumkin. Kontrakt asosida. Grant emas, kontrakt asosida kirib olsangiz, kontrakt to'lashingiz kerak bu. Ya'ni moliyaviy tomondan yutishingiz mumkin va vaqtdan yutishingiz mumkin. Siz mana 22 yoshda 3 yillik agar hozir juda ko'p, bakalavriat 3 yillik. 18 yoshda maktabni bitirdingiz va 3 yillik bakalavriat bitirib 21 yoshda va 3 yillik PhD'ni o'qidingiz. 24 yoshda uje siz doktor unvoniga ega bo'lyapsiz. Bu narsa nima? Senga faqat ilmdan tashqarimi? Aytaylik, senga diplomni berishdi. Bu diplom senda ishga kirayotganingda qarashadimi? Yo'q. Albatta. Nima uchun kerak bu? Siz uje doctor of philosophy. Shuning uchun aytasiz, vaqtda, to'g'rimi? Darajasida siz ishga kirasiz. Siz bu maoshingiz yuqori bo'ladi. Magistratura o'qigan talabadan ko'ra ancha yuqori bo'ladi. Moliyaviy tarafdan yutasiz va yoshingizdan ham yutasiz. Ya'ni 24 yoshda siz doktor unvoniga ega bo'lishingiz mumkin. 40 yoshda emas. Farqi. Agar siz doktor nauka degan ko'proq bitta fan ustida yoki bitta yo'nalish ustida chuqur o'qimoqchi bo'lsangiz, undan ustida ishlamoqchi bo'lsangiz, PhD'ni mana maslahat qilardim. Bu PhD'ga PhD'ni programmasi magistraturadan nima farqi bor? Magistraturada PhD'da siz ko'proq research qilasiz. Kerak bo'lsa research qilganda izlanish, kerak bo'lsa informatsiyadan qiyasizda, kerak bo'lsa o'sha sizni tanlagan field of research bor. O'sha kerak bo'lsa u chet elda bo'ladimi yoki Amerikani miqyosida bo'ladimi yoki nevarim qatta bo'lishidan qat'iy nazar, kerak bo'lsa o'sha joyga borib, bizni professorlarimiz Afrikalarga borgan, ana Latin Amerikalarga borib, o'sha yerda informatsiyani yig'ib va bitta kitob yozgan, dissertatsiya ishini qilgan, bitta dissertatsiya ishi bu Amerikani eng
ano ko'zga tushadigan popularniy jurnallari bor. O'sha New York Times bor, undan tashqari qanchadan-qancha jurnallar bor, o'sha jurnallarda publikatsiya bo'ladi. Vot agar bu PhD'da o'qish pluslari, agar siz ano humanitarian tarafdan undan tashqari shu agar kelajakda professor bo'laman, universitetlarda professor bo'laman demoqchi bo'lsangiz, agar o'sha PhD'ni to'g'ri maslahat qilardim. Lekin biznes qilmoqchi bo'lsangiz, biznesni o'qisangiz bo'ladi, lekin agar biznes tarafdan ketmoqchi bo'lsangiz, qanaqadir bir kompaniya ochib yo'lga qo'yib qo'ymoqchi bo'lsangiz, albatta sizda magistratura yaxshiroq rol o'ynaydi. Keyin boyiga savolingiz, bakalavrni tugatib sirasi ketgan yaxshimi yoki o'zi o'rtada ozgina pauza bo'lgani yaxshimi? Ha, shu. Mana maslahatim, men o'zimni kesimda Westminster bakalavrni tugatib, sirasi magistraturaga ketganman. Lekin maslahat qilardim hozirgi talabalarga shu bakalavrni tugatib 2 yil 3 yil ishlashni. Osha katta kompaniyani. Lekin sizda magistraturaga topshirayotganingizda 3 yildan 5 yilgacha optrabotni so'raydi, tajriba, ish tajribasini so'raydi. Lekin qaraydida, ikki shu magistrsiz, bakalavrda yurib qanaqa ishlagansiz deb savol beradi. O'shanda uje ularni kriteriyasiga azgina to'g'ri kelmaydi. Asosan qayda siz topshirayotganingizda, o'sha top universitetlarga topshirayotganingizda sabr to'g'ri kelmasligi mumkin. Mana kesimda men oldin neftigazda ishlaganman, BGP xalqaro korporatsiyada ishlaganman, undan tashqari USL kompaniyasida ishlaganman. Mani experience'im to'g'ri kelgan, o'shaning uchun ishga qabul qilinganman. Yana qarang, agar kimdir uje bakalavriyatni tugatib bo'lgan bo'lsa, uje ancha, bilmayman, 2-3 yil o'tib ketgan bo'lsa, bakalavr tugatgani, o'tdagi bu o'tgan o'sha bakalavrda o'qiyotgan paytda uncha o'zini o'qishiga, magistraturaga topshiraman degan niyat bo'lmagan. Shunaqa qilmash requirementligi uje to'g'ri kelmayapti, deylik. Uje magistraturaga topshirish ilojisi yo'q-da, to'g'rimi bunda? Yo, topshirsa bo'ladi, lekin men maslahatim albatta shu bakalavrni tugatgandan keyin yaxshiroq, kattaroq korporatsiya large scale degi kompaniyaga kirishi yaxshi. Nimaga desam, magistraturada biz o'qiganimizda, mana Humoyim o'qigan, men o'zim biznesda o'qiganimda bizni o'zimizni guruhimizda o'qiydiganlar, juda katta kompaniya boshliqlari, yoshlari 40 dan ham o'tgan, 50 yoshdan o'tgan studentlar bilan o'qiganmiz. Va ular bilan o'zimizni ideyamizni almashish uchun bizda ham o'zimizni ideyamiz bo'lish kerak. Men hozir biz bakalavrdan sirasi magistraturaga boradigan bo'lsak, shu chetelga Amerikaga bo'ladi. Shuncha yaxshi, shuncha tezroq bo'ladi. Ular bilan ozgina professorlar sizni what's your idea deb so'raydi, sizni ideyangiz qanaqa deb so'raganda, ozgina bo'lsa ham ma'noli narsa aytish uchun sizda ko'rgazor bo'lish kerak. Ya'ni dunyo qarashingiz kuchli bo'lish kerak. Qaror korporatsiya kompaniyada ishlagan bo'lishingiz kerak. Undan tashqari ko'pchilik so'raydi, mana o'sha savolga javob etaman. Nima uchun o'sha bakalavrni tugatib, mana kattaroq xalqaro universitetlarda O'zbekistonda bo'ladi tugatib, chetlarga ishga ketsa bo'ladimi, Amerikalarga? Ketsa bo'ladi. Do'stlarimiz bo'lgan, Westminster, Singapurski deb tugatib diplomatiyadan programmalar bor. O'sha 1 yillik, 2 yillik programmalar bor. O'sha O'zbekistondan turib bakalavrni tugatib, o'sha stajirovkaga topshirsa bo'ladi Amerikaning. То есть Америкада бўлади, Сингапурми бошқа. Лекин Американи кўпроқ биламан информатсияси. Стажировка нима? Ўтда фақат ишлайсанми ё яна ўқийсанми? Йўқ, ўқиш йўқ бўлади. Ҳа, шунчаки ишлайсиз, тўғрими? Тажрибасини олиш, оптработ. Қолиб кетса бўладими бундан кейин бўлмайдими? Қолиб кетса бўлади. Қолиб кетса бўлади, сизда ўша магистр, то есть стажировкадан кейин сизда қанақадир ўзингизда план бўлиб қолди, мен ўқишим керак. Уже сиз полностью ўша Американи магистратурага, университетларга магистратурага топширишга уже сиз ҳаракат қилишингиз керак. Полностью торкелат портфолио. Сизда ҳамма нарса бор, иш тажрибангиз бор. Уже 3 йил ишлагансиз, Тошкентда ишлагансиз-да, 2 йил 3 йил Америкада ишлайсиз. Уже полностью сизда ҳамма requirements, ҳаммаси бор. Уже сиз Америкада туриб ҳам топширсангиз бўлади, ёки ё мен 1 йил қайтаман, азгина Ўзбекистонда ishlab yoki o'zimni olgan tajribamni boshqalarga ulashaman desangiz, u ham bo'ladi. Shu Amerika, to есть O'zbekistonda turib topshirsangiz bo'ladi. Lekin albatta 1 yil oldin harakat qilish kerak. Visa bo'yicha ham so'ramoqchi edim. Agar mana etili requirementlarga hammasiga uje qilding, grant olding, bakalavrni tugatding, etili qaysi universitetga application topshirding, ular seni qabul qilishdi. Keyingi bosqich endi vizani olish kerak. Visa agar sen uje universitet qabul qilgan bo'lsa, viza shunchaki beriladimi yoki qanaqa bo'ladi? Yo'q, bu Amerika davlati bilan, AQSh davlati bilan o'ziga xos kechadi. Ya'ni masalan, Yaponiyada bor edi, Koreyada bor, Buyuk Britaniyada ham hatto agar grant yutsangiz, viza bosqichi juda oson kechadi. Sizga universitet
acceptance letter jo'natadi, ya'ni qabul qilinganingiz to'g'risida xat, o'sha xat bilan konsullik idoralariga borsangiz, konsullik idoralari sizni talaba sifatida juda tez viza berish imkoniyatiga ega. Lekin Amerika davlatida, Amerikan konsullik tashkilotlarida bu juda o'ziga xos. Bu siz grant 100% grant yutgan taqdiringizda ham yoki universitetingizda sizga qabul qilinganlik to'g'risidagi xatni yuborgan taqdirda ham konsullik idoralari sizga viza berishi kafolatlanmagan. Ha. Ya'ni siz biz o'zimizda bo'lgan shunaqa nima tajriba 70% biz grant yutganmiz. 70% grant yutganmiz. Qabul qilinganingiz to'g'risida xat bilan konsullik idoralariga borganmiz. Konsullik idoralari bizni vizamizni tasdiqlashgan, lekin o'rtoqlarimiz bor edi. Bir o'rtog'imiz yaqin o'tgan yili 100% grant yutdi IT sohasida, lekin konsullik idorasi unga vizani bermadi. Nega? Viza anonsi kuydi, granti kuyadi. Chunki konsullik idoralari nimaga ko'proq e'tibor berishadi? Qolib ketmaydimi shu odamni? Shu inson Amerikada qolib ketmaydimi? Ya'ni o'sha inson orqali boshqa insonlar ham jabr chekishi mumkin. Masalan, siz borib Amerikada o'z viza muddatingizdan tashqari qonunga xilof holda qolib ketsangiz, sizdan keyingi boradigan studentlar uchun juda bu tahlikali bo'lib qoladi. Chunki avroqatdan bilishini mana daje sen 100% grant yutding deyli, qatdan endi bilishadi sen o'tib qop ketishingni. Shu konsullik idoralari, konsullik idoralarini ularda konsullar ham psixologik, ham insoniylik jihatidan o'zlarini tekshirishadi. Qarashadi, savol beradi. Savollar logichni bo'ladi. Masalan, seni bu universitetga kirishdan maqsading nima? Sen yaqin o'rtadagi seni planlaring va kelajakdagi planlaring. Siz ularni aldashga harakat qilayotganingizni sezishsa, bu vizangizni olmasligingizga yo'l degan. Viza berishsa, ular faqat magistratura tugashigacha berishadi, to'g'rimi? Keyin deportiratsiya qilishadi. 1 yillik muddatga berishadi. Keyin yana boshqatdan olish kerak bo'ladimi? Amerika viza qanday tartibda amalga oshiriladi? Juda ko'p chetga chiqqanda albatta tushunishadi buni. Multiple entry deydi, ko'p marta kirish va bir martalik kirish vizalari beriladi. Amerikaga 1 yil davomida ko'p martalik studentlarga ko'p martalik kirish vizasi beriladi, ammo 1 yilga beriladi. 1 yil davomida siz o'qishingiz 2 yil bo'lsa ham, siz keyin qaytib kelib boshqatdan olish kerak. Qaytadan viza olishingiz kerak. Ha. Lekin bu degan siz qaytib kelmasangiz sizni u yerda qonunga xilof qolib ketdi degan emas. U yerga borgandagi I-20 degan, ya'ni I-20 shaklida sizga hujjat beradi o'qishingizdan. U sizga o'qishingizni tugash muddatigacha bo'lgan davrga beriladi. Ha. O'sha orqali siz Amerikada o'zingiz qonunga rioya qilgan holda qolish imkoniyatiga egasiz. Siz hech qanaqa qonunni buzmadingiz. Masalan, bizda shaxsiy tajribamizda bo'lgan, men 2019-yil ketganman. 2020-yil kelib vizamni yangilab va ota-onamni ko'rib ketish uchun kelmoqchi bo'lganimda, koronavirus bo'lib qolib, yo'llar yopilib, kelish bo'lmagan, qolib ketganmiz. Lekin bu degani biz qonunga xilof qolgan degani emas, chunki meni o'sha I-20 o'qish tomonidan berilgan hujjatim 2023-yilda. Siz o'sha yerda qolib ketdingiz, osmon bu yerda qolib ketdingiz. Bu yerda qolib ketdingiz, ha? Kela olmadim vizamni yangilash uchun. Bu degani men qonunga xilof tarzda qolib ketdim. Lekin qarang, nima chiqdi? Tak qarasa, agar sen O'zbekistonga qaytadigan bo'lsang, sen ikkinchi marta viza bermasligi aniqasi bor, ilojisi bor. A u ta'tilatdan qolib ketsang, sen любом случае o'sha yerda qolib ketding bo'ldi, hatto oxirgacha o'qib bo'lasan degan. Ha, o'sha 100% aniqasi bor. Juda ham to'g'ri savolingiz. Ha. Masalan, o'zbeklar qiladimi? U masalan nimaga qaraydi? Siz keyingi yil kelib sizga ikkinchi yilliga magistraturangiz bir yilni o'qib bo'ldingiz. Ikkinchi yilliga vizangizni yangilash uchun O'zbekistonga qaytdingiz. Sizga ikkinchi martasiga viza bermadi. Buni sabablari bo'ladi. Siz u yerda qonunga xilof nimadir qilgansiz yoki ishlagansiz. Amerikada studentlar qonuniy ravishda ishlash huquqiga ega emas. Nimaga? Qonuniy ravishda ishlash huquqiga ega emas. U yerda ishlashadi, masalan, independent contractor degan narsa bor. Mustaqil shartnomachi bo'lib ishlashingiz mumkin. Masalan, taksichilik qilishadi yoki yetkazib berish ofislarida ishlashadi. Delivery deydi, o'shanda ishlashadi. Bu shaxs, shartnoma asosida ishlaydigan, mustaqil shartnomachi. Yo'q, adashmasam,
senga prosta soat belgilanadi-ku, har haftaga maksimal soat yo'q, bunaqa emas. Yo'q, Amerikada unday emas, Yaponiyada bor, masalan 28 soat. A, bu Britaniyada-da shunaqa to'g'rimi? Britaniyada ham bor, haftasiga qanchadir mana 28 soat. A, bu qanday faqat magistraturada ishlash mumkin emasmi yoki bakalavriat paytida mumkin emasmi? Student bo'lib ishlash mumkin. Bakalavriatda magistraturaga borish qat'iy nazar, o'sha F1 status bor, student viza hisoblanadi. Shu yerda bitta situatsiyada mumkin, universitet o'zini territoriyasi ichida ishlasangiz bo'ladi, bu campus based deydi. O'sha maksimum 20 soatga kontraktga sizga ruxsat beradi. Lekin u ham shu har bitta o'z shtatni qonunlari bor, har bitta shtatda o'zida minimal oylik bor, sizga mana o'sha minimal oylikni to'laydi soatiga. Keyin qarang, kontrakt tunda qanaqa qilib to'lashadi odamlar agar u yerda ishlash ilojisi bo'lmasa. Endi bizda o'zi har bitta talaba o'zini kimdir 100% yutib boradi, kimdir 50% 70% bizni kesimizda 70% grant yutganmiz va qolgan kontraktimizni undan tashqari o'zi yashash rasxodlarimizni o'zimiz yopganmiz, o'zimiz ishlab, o'zimiz o'sha boya ukamiz aytib o'tganidek, o'sha Amerikada independent contractor bo'lib o'sha ishlasa bo'ladi va albatta shu kelganida ko'pchilik talabalar u narsani bilmaydi, bu hammasi legalni, lekin albatta kelganida shu oyligini o'sha kichkina LLC qilib ochib, o'sha independent contractdan kelgan pullarni o'sha kontraktga to'lasa bo'ladi. Oylikka o'tkazib, kontraktlarni to'lab qo'yish bo'ladi. Independent mashi mustaqil shartnomachi. Mustaqil shartnomachi. Mustaqil shartnomachi ishlarini misolini aytib bera olasizmi? Qaysinisi eng prebilni, qaysinisi bilan shug'ullanish maslahat bergan bo'lar deyilib shuda. Amerikada boy aytib o'tganimdek, o'sha maslahatim birinchi kursdan boshlab o'sha skill o'rganish kerak. Birinchi magistraturadan? Yo'q, bakalavrdan. A, bakalavrdan. Bakalavrdan birinchi hozir Amerikaga kuchli mana nima deydi, IT-ni, IT-ni har xil programmasi bo'ladi, platformasi bor, undan tashqari finansma kimdir angliski zo'r biladi, inchoy yozishni zo'r biladi-da. Amerikada independent contractor top doll degan platforma bor, undan tashqari ko'p platformalar bor. O'shanda Upwork bor. Freelancermi? Ha? Freelancer hozir to'g'risi to'g'rimi? Joblari bor. O'sha freelancer orqali ish olsa bo'ladi. Undan tashqari ko'p studentlar dostavka ishi bilan shug'ullanadi. Har xil u apteka ishi, apteka dostavkasi bo'lishi mumkin. Undan tashqari Amerika juda busy joy. Bitta joydan ikkinchi joyga, zdaniyadan birinchi zdaniyadan ikkinchi zdaniyaga dokument yetkazib berish. O'sha servislar bor, hammasi independent contractor. O'sha ishlarda ishlasa bo'ladi. Qaysi birini maslahat berardingiz? Freelance bilan ko'proq shug'ullanish ko'proq senga foyda olib keltiradimi yoki dostavchi? Albatta freelance. Freelancer. Qaysi sohalar? Именно hamon o'zining qiziqqan sohasi bor. Siz IT bo'ling, humoyam marketolog bo'lsin, men o'zim finansiz bo'ling. Men o'zim finans bo'yicha o'zim profilimni yaratib, o'sha freelancer bo'yicha ish topsam bo'ladi. Aqliy mehnat orqali. Va har bitta klientga men o'zimni finans servisini ko'rsatgandan keyin har bitta mijoz men uchun qilgan ishim ustiga review degan narsa bor. Bizga kommentariya bildiradi. U ham 5 yulduz asosida. Obratni feedback beradi. Obratni. Keyingi klientlar o'sha mana profilimga qarab mendan servis olsa bo'ladi. Finans bo'yicha marketolog sizdan IT har xil. Uni umuman limiti yo'q. Даже xohlaganingcha ishlayverasan. Kimdir mental coach bo'lishi mumkin. Chunki onlayn jobda. Da. Onlayn job bo'lishi mumkin, lekin shu narsani maslahat qilaman. Xo'p, keyincha mana freelancer platformalar bo'lsa, agar aytib o'tsanglar, qaysi platformalar orqali ish mash freelancer topish mumkin, ishlanishda mumkin. Men juda mashhuri Amerikada shu Upwork, Upwork degandan o'sha studentlar yoki o'sha aqliy mehnat bilan shug'ullanishni xohlagan bo'lgan insonlar o'sha orqali o'ziga bir account ochadi, o'sha account orqali ishlarni topish mumkin. Har xil ishlar bo'ladi. Masalan, hattoki psixologlar ham o'sha orqali ish topishi mumkin-da. Masalan, biror inson stressga tushgan bo'lishi mumkin. Kimdir yozadi, men stressdaman, kimdir yordam bera oladimi deb, anu beradi, opovishenie beradi, nima qoldiradi, not qoldiradi. O'shanga siz aloqaga chiqasiz va psixologik, ya'ni unga aqliy tomondan uni o'sha stressdan chiqarish uchun o'z maslahatlaringizni berasiz. O'sha maslahatlaringizga sizga pul to'laydi. Pul to'laydi. Amerikada
o'sha koronavirus paytida uyda o'tirishga to'g'ri kelgan. O'sha paytda men o'zimni biznes analitikaga bo'lgan qiziqishim juda oshgan. Biznes analitikani bir so'z bilan Amerikada o'sha любой kompaniyadagi o'sha informatsiya danlikni proanalizirish qilib, o'sha stakeholder bo'ladi, shareholder yoki o'zimizning komandaga yoki klientga o'shani vizualizatsiya orqali softwarelar bor. O'sha orqali vivi chiqarib berish. O'sha 1 yildan keyin o'sha kompaniya qancha miqdorda plusga kiradi yoki minusga kiradi. Agar minusga kiradi degani biz как prediction deydi, oldindan beri oldindan o'sha informatsiya danlikni proanalizirish qilib, biz ularga 1 yillik yoki 5 yillik undan tashqari 10 yillik KPI'ni, to jest rezultatni chiqarib beramiz. Undan tashqari o'sha kompaniyada KPI bo'yicha ketayotgani yoki proses, to jest KPI bo'yicha ketayotgani aniqlab bera olamiz. Va o'sha paytda koronavirus boshlanganida men biznes analitikani self study orqali boshlaganman. Samarqand kursiga borishga juda qimmat bo'lgan. San Francisco xabaringiz bor. San Francisco shahri o'zi dunyodagi eng qimmat shaharlardan biri. Tashqari o'sha IT ni eng rivojlangan shahri, Silikon Vadiyining hammasi shu yerda. I biznes analitikada siz ko'proq shu IT ni platformani ishlatasiz. Python boridan tashqari o'sha kompaniyalar polni databazasini qurish uchun SQL degan programma bor, Structured Query Language. O'sha kompaniyada qanaqa informatsiya bo'lsa, siz o'shani polni ustida build up qilasiz. Bundan tashqari o'sha yoningizdagi siz finansiy andel bilan ishlaysiz, undan tashqari marketing bilan ishlaysiz, tepadagi ana hayratki odamlar bilan ishlaysiz, undan tashqari klient bilan ishlaysiz, ularga informatsiya danlikni prosta ko'rsatsangiz, prezentatsiya qilsangiz, ular tushunmaydi. Ular albatta ularga siz vizualizatsiyani tushuntirib berishingiz kerak. Vizualizatsiyani u adelni o'rganadigan platforma, softwarelar hozir dunyodagi eng birinchi o'rinda turgan platforma bu Tableau, Salesforce kompaniya, bu Salesforce kompaniyaga tegishli. O'zim taklif aytib o'taman, o'zim Tableau bilan Microsoft Power BI sertifikatini olganman, o'qiganman, lekin hammasi self study tekin bo'lgan. Siz boshida $50, $100 to'laysiz, lekin agar siz Amerikada o'qiyotgan bo'lsangiz, student email adresi orqali registratsiya qilsangiz, sizga tekin qilib beradi. Aytmoqchi bo'lganim har bitta o'sha self study qilasiz, o'zingiz o'rganasiz, o'sha narsani tekin o'rgansa bo'ladi. Nima demoqchiman, o'sha boya freelancerda aytib o'tdi Humoyun. Ya'ni bir yaxshi soha demoqchisiz, maslahat bergan bo'lardingiz. O'shani o'qib bo'lgandan keyin men freelancerga o'zimni sinab ko'rish uchun o'sha freelancerdan profil ochib, freelancerdan proyekt qilganman. O'sha har bitta klientga qanaqadir biznes analitika yoki kimgadir kursavoy ishi bo'lsa, o'sha даже Harvard universitetidagi o'sha именно zadachalarni ham hammasini qilib berganman. O'sha zadacha orqali siz tashkil bo'lsa ham pul ishlab o'tiribsiz. Va bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Hozir mashhur bo'lgan O'zbekistonda ham yoshlar orasida qiziq bo'lsa kerak, tradinglik qilish mumkin. Agar ozgina o'zi yig'gan moliyaviy summasi bo'lsa, o'sha orqali onlayn aytganlardagi onlayn kurslarni o'qib, qanday qilib trading bilan shug'ullanish mumkin, trading qilish mumkin va onlayn pulni ko'paytirsa bo'ladi. E-commerce degan narsa bor. Marketplace yaratib, masalan, Facebookda marketplace degan narsa bor. Bizlarda OLX degan juda mashhur. Ha, OLX ga o'xshagan narsa, faqatgina birovdan olib, o'rtada turib boshqa birovga sotasiz. O'shanaqa bilan shug'ullanishingiz mumkin. Masalan, sizni olayotgan supplyingizni kim sizni ta'minlab berayotgan bo'lsa, Xitoydan zakaz qilishingiz mumkin masalan, yoki oddiy pre-prodajnik bo'lasan, do'sti, to'g'rimi? Shunday. O'rtada turib pul ishlaysiz. Masalan, sizni meni ustimdagi bir bu pidjakni men o'rtada turib kimgadir sotishim mumkin. Ha. Masalan, oladigan joyimdan $20 olsam va uni brendini o'zimni o'sha platformamga joylashtirib, brendimni ko'rsatmasdan yashirib, lekin etiketkasini yashirgan holda boshqa birovga buni $50 sotdi. Lekin qarang, buni bir anaqasi riski bor-da, ko'proq, to'g'rimi? Riski bor. Da, freelancerlik sohasida bunaqa narsa yo'q. Sen endi anaqa pulni tikmaysan, maksimum yo'qotadigan puling sen shu ilmda ishlatgan anaqangda mablag'ing, to'g'rimi? Eng qizig'i, bunda ham e-commerce ham risksiz, umuman pul tikmaysiz. Pul tikmaysiz-da. Nimaga? Siz primoy supply'da belgilab olasiz. Masalan, kimdir sizni ta'minlab beradigan bir anoyingiz bor. Masalan, birorta trikotaj anosi bor. Factory bor. O'sha factory'dan siz kiyim zakaz qilasiz
ve o işte zakatçı oladıkken joyuzunu zakatçıya ulaş koyas birbirine ortada durup. Ha, peki ulaşan nasıl otomda bunu inceyse? Ha, uzun tavarı ulaşat durmuşsan de doğru mu ne? Sizge pul tolamazsa, sizden onge pul tolamayacaksınız. İkalasını ulaş koyasınız, o sizge çirizsiz bulganı bilen, ekin dastavkanı primoy onge kılıp yaradı. Ha, düşündüm. Düşündüğünüzün, fakat onge aytasız, not kaldırasız. Mesela etiketkasını alıp koy, ya ki sunmasını kursatma, bu gift kılaptı, gift buluşu, bu soğuk asfaltı yönet yapman deyip ortada e-commerce oluşu. Ha, zor zor. Online business e-commerce de genelse, o güde... Qaysi platforma dediniz? Amazon. Amazon'dan mı? Shopify. Ondan tashqari yana platformalar bor. O'zingiz veb-saytingizni ham yaratib, osonlikni yaratib, har xil qadoy produktlarni sotsangiz bo'ladi. E'tibor bo'lmoqchiman, boya Humoy aytgandek, dastavkani bizda ofis bo'lishi shart emas. Keyin sklad bo'lishi shart emas Amerikada. O'sha siz shunda fabrikadan olib sotsang bo'ladi. Researchdan kelib chiqadi. Amerikada klientlar ko'proq nimani xohlashadi? Keyin konkurentlaringizni aniqlab, researchdan keyin siz chisto marketingini yaxshi tushunish kerak. Undan keyin Amazon FBA'dan siz o'zingizga profil ochib, ochganingizdan keyin siz Xitoydan dostavkalar topsangiz bo'ladi, supplier deyiladi. O'zingizga u har bitta zakaz qilganingizda sizga bitta-bitta donadan sotmaydi. Uni Xitoydan Amerikaga olib kelish kamida siz 100 ta, 500 ta yoki 1000 ta shtukdan sotib olishingiz kerak. Ulgurish har bitta zavodni o'zini requirement bor. Bitta zavod aytadida siz mana telefonni chekolni 500 ta pakovka qilish kerak. Ikkinchisi aytadida 200 ta qilish kerak kamida. Ha, isa bu общем yig'ib, shu yerda 1000 ta etiklar aytvorasan, o'sha hammaga mana kim qancha aytgan bo'lsa, shuncha aytasan, ko'proq aytmaysan, g'alabmi? И shunda sen zararga baribir ketmaysan. O'zingiz uchun bozorda kerakli bo'lgan mahsulotni tanlab olasiz. Lekin qarang, hozir Xitoydan Amerikaga kelish vaqti qancha bo'ldi? Ona qarang, Xitoydan olib kelish yo'llari ko'p, samolyotdan olib kelish bor, kargo bor, karabul kargolarda keladi. Samolyotdan kelsa juda qimmatga tushasiz va kargoda kelsa arzon, eng arzon bu transportning sredstvo edi. Kargo. Kargo. Karabul. Siz uje, sizde uje 10 ta space bor, nimani sotmoqchisiz? Xitoydagi siz supplierlar bilan kontrakt qilsangiz. Ammo supplier bilan qayerda topsa bo'ladi? Alibaba'dan? Alibaba orqali internet. Ha. O'sha siz o'zingiz ochgan kompaniyangiz, FBA Amazonda o'zingiz brendingiz bor, o'zingiz logotipingiz bor-da, kerak bo'lsa ular ustiga har bitta chekhol ustiga yozib beradi. Masalan, Muhammad Aminov, Islombek Humoyimov kompaniya. Kompaniyani boshqa logotipini yozib beradi. И olganingizdan keyin уже дальше маркетинг. Endi sen уже qarang, bu narsani просто Amazonda sotayotgan bo'lsang, sen o'tib jamunaqa o'zingni brendingni yaratishing shart emas bo'ladi. Просто endi. Yo'q, Amazonda albatta branding juda. Yo'q, siz saytingizni yaratasiz o'zingizni. Amazon sizga klient bo'lishi mumkin. Ha, Amazonda targ'ibot qilish uchun o'zingni kompaniyani ja ochish shart emas-ku, to'g'rimi? Просто. Yo'q, yo'q. Amazonda siz qarang, mana Amazon'da o'zingizni profilingizni ochasiz, Amazon platforma orqali FBA uchun profil ochasiz-da, o'sha Amazonning profil, to есть platformaning hamma produktlarini joylashtirsangiz bo'ladi. Undan tashqari veb-sayt orqali ishlasangiz bo'ladi, u Amazon emas-da, bu Shopify. O'sha Shopify veb-saytiga kirsangiz, o'zingizga account ochib, polностью 10 ta spisk oldingiz-da, 10 ta narsa sotmoqchisiz. Telefon, keysi, zaryadkasi, undan tashqari kerakli narsa 10 ta bo'ldi-da, veb-saytni create qilib yaratib, o'sha veb-sayt orqali narsalaringizni sotmoqchisiz. Endi o'sha veb-sayt orqali customerga yetib borish kerak, to'g'rimi? Siz B2C ishlaysiz, business to client. Klientlarga yetib borish uchun o'sha Google Ads bilan Facebook Ads yaxshi bo'lishingiz kerak. Shunaqa. U boya aytmoqchi bo'lganim, o'sha freelancer job bor, e-commerce job ishlari bor, o'sha orqali siz Amerikada yashashni qoplasiz bo'ladi, rasxodlaringizni. Bonusni qoplasiz bo'ladi. Xo'p, Islombek aka, mana sizlar aytdingiz, sizlar magistraturada o'qidingizlar, 2 yil. Men hozir bilishim bo'yicha sizlar logistika sohasida уже o'sha yerda ishlab, yo'nalishlarni topib ketdingizlar. O'zi o'sha yerga magistraturaga borgandan keyin qanaqa qilib o'zining sohasini topib, ishini, biznesini, bilmayman, shu sohani topib, yo'lini topib ketsa bo'ladi. Amerikada bakalavr va magistratura darajasini tugatgandan keyin oxirgi semestrda har bitta talaba ishga topshirsa bo'ladi, уже ishga topshirib boshlash kerak. 2 euro bor, siz ishga kirmoqchisiz yoki biznes ochishingiz bo'ladi magistraturadan. Endi men magistraturaga keladigan bo'lsak, o'sha oxirgi semestr o'qib yurganimda, o'sha men xalqaro biznes va undan tashqari biznes analitika yo'nalishini o'qiganim sababli men 300 taga yaqin ishga topshirganman. Xabar bor, Amerikada har ishga kirish juda qiyin protsess. Bitta pozitsiya har kuni ochiladi, уже 1 soatdan keyin
300-ta 800-ta odam uchun topshirgan bo'ladi. Uni LinkedIn profillari bor, undan tashqari har xil job marketlari bor, o'sha topshiradigan platformalar bor, o'sha platforma orqali topshirsa bo'ladi va unga ham siz o'zingizni portfolioingizni yig'ishingiz kerak. Siz qayerda ishlagansiz, qaysi bakalavr, qaysi universitetda o'qigansiz? Xohlamadim, qarang, 300-ga topshirgan mana bo'lsa, to'g'rimi? Nima degani, men qaysi xuddi universitetga application topshirganda 300 ta ishga application topshirganmiz. Shunday. 300 tadan ko'p kompaniyaga application topshirganman. Voy voy. O'sha topshirish uchun siz topshiradigan platformalar bor. Bu eng populyarisi bu LinkedIn. LinkedIn'da o'sha magistratura bo'ladimi yoki bakalavr bo'ladimi? O'sha birinchi kursdan boshlab siz o'zingizga loyihalaringizni, projektlaringizni, qayerda stajirovka o'tkansiz, hammasini o'sha profilga qo'yib borish maslahat qilaman. O'sha sizda o'sha profil bo'ladi. Nima qanaqa boy aytib o'tganimda Microsoftdan Power BI sertifikatini olganman. Software, to есть Tableau'dan polnusda birinchi darajadan 3-chi darajaga kelib polnu o'tganman. O'sha har bitta olgan sertifikatingiz, har bitta qilgan proyektingizni qo'ysangiz, sizga albatta o'sha kompaniyaning HR-lari albatta sizga kontaktga chiqadi. Daje kerak bo'lsa, ularga topshirib o'tirish shart emas. O'zingiz chiqadi. Da, har bitta pozitsiya ochilsa topshirib ko'rsangiz bo'ladi. Va 3-tadan ko'p joyga topshirganman va faqat rezultati 3-ta kompaniyaga ishga kirganman. Kratki qilib aytib beraman, qaysi kompaniyaga ishga kirganman. Apple kompaniyasiga, Galavna ofisiga ishga qabul qilinganman. Keyin undan tashqari Equinox, u software company, o'sha kompaniyaga o'sha software servisini ko'rsatadi. Uchinchi kompaniyam bu Amazon. Amazonning kompaniyasida 2-ta stepdan o'tganman. O'zi Amerikada ishga kirish protsessi 3-ta intervyu bo'ladi. Birinchisi telefon intervyu. Sizga telefon qilishadi, qayerda ishlagansiz. Amerikada qarang hozir Google kompaniyasi bor, Amazon, undan tashqari shu top 10likda olaylik. Texnologiya hammasi o'sha texnologiya. Tesla bor, undan tashqari. Ularda hozir qayerda o'qishingiz juda qiziqmas. Ularga qiziq narsa qanaqa proyekt qilganingiz, qayerda ishlaganingiz. Именно o'sha proyekt, ya'ni uspeshni bo'lgan o'sha narsa qiziqtiradi. Birinchi shu telefonda HR-ni siz realni qanaqadir e'tiborni tortsangiz, albatta sizni ikkinchi raundga chaqiradi. Ikkinchi raund qanaqa bo'ladi? Bu technical interview. Technicalda sizda o'sha men Amazonga topshirgan bo'lsam, Amazonda o'sha marketing data analystga topshirganman, o'sha Adeldagi menejer mendan intervyu oladi. 3-ta savol bo'ladi. O'sha savol biz biznes analitikadan asosiy asosiy platforma bu SQL, Structured Query Language, o'sha kompaniyadagi databazani qurish va hammasini taqsimlash. O'sha bo'yicha 3-ta savol bergan, o'sha 3-ta savoldan o'tib, keyingi prosesga o'tadigan vaqtda bizda biznes analitikada ko'proq shu Amerikada green kartaga ega, undan tashqari pasport, o'sha citizenlarni talab qilgan, o'shaning uchun atkaz bo'lgan sababi, o'sha menda student viza bo'lgan sababli o'sha topshirolmagan, darsni tark etgan, lekin ishga qabul qilinganman. Tushundim-da. O'sha student bo'lgan sababli o'sha Apple rated oyligi pas bo'lgan, menga to'g'ri kelmagan, Amazonda o'sha working, to есть green karta va pasport talab qilgan va Equinoxda unda ham oyligi pas bo'lgan sababli o'sha logistika biznesini ochganmiz. O'sha magistraturani tugatgandan keyin Humoyin ukamiz sherik. O'sha hozir kompaniyamiz 48 shtatda servis ko'rsatamiz. Hozirgi majorniy brokerlar bilan ishlaymiz. Amazon kabi FedEx bor, UPS bor, JB ham bor. Undan tashqari 1000ga yaqin brokerlar bilan ishlaymiz. Bizning ishimiz bitta joydan A nuqtadan B nuqtaga vaqtida yetkazib berish va sifatli servis. Kompaniyamizda hozir 1 yildan beri servis ko'rsatamiz, ish faoliyatini olib kelyapmiz. Kompaniyamizda 3-ta kompaniya, tachirning kompaniyamiz bor. Kompaniyamiz nomi bu Kio Union. Undan tashqari o'sha Kio Union'dan tashqari o'sha biz manage qiladigan kompaniyamiz bular CBG Express, Pacific Atlantic, undan tashqari shu Western Cargo, shu delivery service to A point'dan B point'ga yetkazib berish servisidan tashqari bizda dispatch bilan texnika bezapasnosti deydi, o'sha safety service, o'sha boshqa logistik kompaniyalarga servis ko'rsatamiz. Xumaraka, sizam qarang, siz qachondan beri Amerikada yashash boshlagansiz? Men 2019-yil bu yerda bakalavriatni tugatib, Amerikaga magistraturaga ketganman. Sizam qarang, mana shu magistraturada o'qiyotgan paytingizda qayerdadir ishlaganmisiz yoki topshirib ko'rganmisiz?
Magistraturada o'qiyotgan paytimda meni yo'nalishim davlat boshqaruvi yo'nalishi bo'lgan. Davlat boshqaruvi yo'nalishida asosan bu davlat boshqaruviga, ya'ni davlat ishlariga kiradi. Shaxsiy kompaniyalardan tashqari davlat ishiga ko'proq yoki green kartasi bor insonlar yoki u yerni fuqarolar ishga olinadi. Chunki bizning ham davlatimizda chet el fuqarolarini davlat ishiga yoki moliya vazirligiga, prokuratura vazirliklariga ishga olmaydi. Chet el fuqarosi bo'lganligi uchun. O yerda ham men F1 ya'ni student vizada bo'lganligim uchun davlat ishlariga kirishga imkoniyat bo'lmaydi. Ya'ni siz ham o'xshamagan uchun birga biznesni ochishni qaror qildingiz. Shunday. Birga biznesni ochishni qaror qildik va o'sha soha hozirgi kunda trendda bo'lganligi uchun biz o'sha sohaga kirdik. Auditoriyada savol tug'ilishi mumkin. Mana San Franciscoda yashashgan nimaga IT qilishmagan? IT hubda yashashgan, nima uchun IT'dan startup qilishmagan? Haqiqatan nimaga qilishmagan? IT'dan startup qilish imkoniyatimiz bo'lgan, lekin biz ikkalamiz ham IT sohasini vakili bo'lmaganmiz. Yoshligimizda IT sohasini o'qimaganmiz. Birorta bir biznesni qilishdan oldin har kimga maslahat bergan bo'lardim, o'sha sohani ichiga kirgan bo'lish kerak. O'sha sohani ichidan kirib, biror o'q soha haqida bir ma'lumot, yetarli ma'lumotga ega bo'lmasa, o'sha soha bo'yicha biznes qilish juda qiyin. Lekin qarang mana, sizlarning xos sohangiz bu logistika. Siz davlat boshqaruvida o'qigansiz, siz biznes boshqaruvida o'qigansiz. Logistika bu yerda umuman bilim bo'lmagan. Nimaga aynan logistikani tanladingiz? Prosta trend bo'lgani uchun, bu narsa aniq vistrelit qiladi degan tushuncha bo'lgani uchunmi? To'g'ri savol bo'ldi. Logistika biznesiga kirishimizdan maqsad bu avvalambor men o'zim nefti gaz va logistika sferasida ishlaganman 1 yilga yaqin O'zbekistonda. Bundan tashqari shu Amerikada magistraturada o'qiyotganimda menda o'zimda biznes analitika va undan tashqari mana research skills deydi-yu, har birta informatsiyani topib va analizirish qilish. Bizda logistika biznesda biroq hozir Amerikada o'zbeklar uchun logistika biznesi tradisional biznesga aylangan. Bundan tashqari bizda ana biznes coach, undan tashqari shu o'sha yo'nalishda bizga yordam bera oladigan insonlar ham bo'lgan, bizga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan. Bundan tashqari o'zimiz ham harakat qilib, har birta shu logistika sohasiga yoki kompaniyani yuritish sohasiga kerakli narsa bo'lsa, hammasini o'sha biznes analitika shu skill orqali hamma informatsiyaga ega bo'lganmiz va Xudoga shukr, hozir 1 yildan beri shu faoliyat olib kelyapmiz. Unda ham risk kamroq bo'lgan logistika sohasida bizda. Masalan, boshqa sohaga biz pulimizni tiksak, u sohani bir tushunmaganligimiz uchun u agar o'xshamasa pulimiz havoga tushib ketadi. A logistika sohasida biz kamida unga bir texnika olib qo'yamiz pulimizga. Kamida o'zimiz pulimizni qaytarib olamiz. Tushundim, da. Endi qarang, hozirdagi o'zbeklar uchun mana ularda ham agar green card bo'lmasa, shunchaki o'tdi, work and travel ga borishayotgan bo'lsa, qaysi sohalarni maslahat bergan bo'lardingiz biznes ochaman deganlar uchun? Agar shu yerda qolib ketaman, ishlayman deganlar bo'lsa, talabalar. Asosan talabalar uchun, to'g'rimi? Work and travel ga borib yoki bormay yurgan talabalar bo'lsa, albatta hammani o'zining qiziqqan yo'nalishi bor. Lekin boshida qaysi bu soha ko'p pul olib keladi, lekin bu kam degan narsa noto'g'ri bo'ladi. Lekin hamma o'zini qiziqqan sohasiga borgan yaxshi. Kimdir biznesga qiziqadi, kimdir IT bo'yicha aytganimdek, finance yoki doktor bo'lsangiz, siz xohlagan industriyada biznes qilsangiz bo'ladi. Doktor bo'lsangiz, o'zingizga kerak bo'lsa klinika oching Amerikadan yoki O'zbekistondan. Kerak bo'lsa finance'dan, kerak bo'lsa trading shkolasini, akademiyasini ochsangiz bo'ladi. Shu kabi bu logistika biznesida bu biznesga qiziqsangiz, albatta shu akademiyaga do'stlarimiz bor, sheriklarimiz bor. O'sha akademiya kerak bo'lsa, Toshkentdan akademiya ochgan. Rus, Rossiyadagi o'sha dispetchers, Rossiya, Ukraina, Qozog'iston, boshqa qo'shni davlatlardagi o'sha dispetcherski servis ko'rsatadigan komandalarga ham daje shu kurslarni o'tadi. I takim o'zim kimda qanaqa qiziqish bo'lsa, albatta o'sha industriyada biznes ochsa bo'ladi. Kimdir pulga qiziqadi, shu xohlagan biznesga kirishi. Agar lekin pulga qiziqadi. Qarang, mana shuncha bitta takoy fikr keladi. Agar mana logistikani shunchaki o'zbeklar ochgan bo'lsa, o'tdi menimcha raqobat unchalik kuchli bo'lmagan, chunki ba'zi endi bizlar o'zbeklarimiz Amerika odamlariga qaraganda mablag'lari
kamera bo'ladi-da. Hozir kam mablag' bilan sizlarning biznesingizga yashab ketyapti hozirgi paytda. Ya'ni u taraqobat kichkinami yoki masalan sabablari bor-da? Ha, raqobat borasida raqobat juda kuchli. Nima? Logistika katta, raqobat juda yuqori darajada. Amerika bozori hozirgi kunda 5 million ta endi yuk mashinasini o'z bozoriga sig'dira oladi. Hozirgi kunda 2 million atrofida. Nima sababli sizlarning kichkina kompaniyalar o'sha yerda yashab ketdi? Bozorda hali talab bor. Ha. Yuqori anovi masalan konkurentlar raqobat juda yuqorida, lekin bozorda hali talab bor. Talab to'laligicha qondirilmagan. Ha, biz taklifimizni bildirsak, talab bilan biz mit qila olamiz, bir-birimizni qonun qondira olamiz. Hali talab to'laligicha qoplanmagan. Bitta shu sababmi yoki boshqa sabablar ham bo'lganda, yaxshi menejment yoki nimadir unikalnesslar? Albatta, bu masalan yaxshi menejment bo'lishi har bir biznes sohasida juda kerak. Menejment yaxshi bo'lmasa agar biznes albatta tanazzulga yuz tutadi. Bu logistika sohasida ham juda ko'p tanazzulga yuz tutgan tanishlarimiz, pul tikib, puliga kuygan odamlar bo'lgan. Biz paytimizda, masalan, COVID paytida biznesni boshlagan bo'lsak, COVID paytida juda qiyin paytda biz biznes boshlaganmiz o'zi. Bizda ham qiyinchiliklar bo'lgan, masalan, o'sha yuk mashinalar juda ko'p buzilib, katta xarajatlarga tushgan paytimiz bo'lgan. O'shanda execution, masalan, har birta anoga biznesmenga taklif bergan bo'lardi. Masalan, execution agar sherikchilikda qilsa, teng miqdorda bo'lishib olish. Execution ya'ni odam ijroni bo'lishib olish. Masalan, biz hozir sherikchilikda ijroni o'zi bo'lishib olganmiz. Masalan, O'zbekistonda ofisimiz bor. O'zbekistondagi ofisni ijrosini ta'minlash meni bo'ynimda. Amerikadagi ofisni ijrosini ta'minlash Islom akaning bo'ynida. O'sha yerda qanday bir muammolar bo'lsa, o'sha ijro borasida bo'lishib olib, o'shani yetarli. Tushunarli. Endi qarang, menejmentdan tashqari, menejment ham endi bu obligatsiyali narsa, menimcha любой biznesda. Qaysidir unikalni taklif bo'lganmi sizlarning kompaniyalarda? Bozorgami? Bozorga. Bozorga. To'g'rimi? Qolgan kompaniyalardan tashqari, raqobatdoshlarimizdan tashqari bozorga unikalni taklif bildirgan bo'lsangiz, keyin rivojlanib ketdik, shunday demoqchi. Da, shunaqa bo'lganmi yo shunchaki kuryasli biznesi bo'lib ketgan. Yo'q, bizda unikal taklif bo'lgan. Masalan, bizning kompaniyamiz logistika sohasida faqatgina biz mana bu yetkazib berishni taklif qilmaymiz. Vaholanki, qolgan kompaniyalar yoki endi o'sha logistika sohasi bilan rivojlanmoqchi bo'lgan insonlarga ham o'zimiz servisimiz tashkil qilganmiz. Masalan, bir insonning qo'lida pul bor, lekin bu sohani tushunmaydi. Lekin o'zi uchun shu soha kerak, pul qilmoqchi. Pulini ko'paytirmoqchi, menga shu biznes kerak deyapti. Konsultatsiyani sotganmisizlar? Konsultatsiya sotganmiz. Servis sotganmiz. Masalan, biz o'sha kompaniya ochib berishdan toki yuk yetkazib berishgacha bo'lgan masofada biz uni kompaniyasini ishlarini qilib berganmiz. Keyin yuk yetkazib berish darajasiga yetgandan so'ng xohlasa biz bilan shartnomani uzaytiradi. Biz davom ettirib unga o'zimiz taklifimizni, ya'ni dispetcherlik servisini, xavfsizlik, texnika bezopasnost servisini taklif qilganmiz. Keyin ELD servisi edi, Electronic Logbook. Bu nima o'sha haydovchilarni bir kunlik davomida ish qilgan ishini statistikasi. O'sha servislarimizni tashkil qilganmiz. Bu bozorga bizga mana qo'shimcha kompaniyalar kelib bizning xizmatimizdan foydalana olish. Ya'ni sizlar ko'proq informatsiya bergansizlar o'zingizlarning klientlaringiz uchun. O'zimizni mana shu yetkazib berish servisimiz bilangina emas, o'sha kompaniyani qanday qilib yuritib, rivojlantirib ketish. Ya'ni bu bizning San Franciscoda yashaganimizda juda qo'l kelgan Salesforce'ni shunaqa servisi bor. Birorta kompaniya yoki korporatsiyalar tanazzulga yuz tutishni boshlasa, ular polnosi o'zining servisini ko'rsatadi, aytadi, sen boshqaruvni 2 yilga, 1 yilga bizga berasan, biz kompaniyani qaytadan oyoqqa turg'izib beramiz dedi. Bizda masalan shunaqa ideya bo'lgan, o'shani ideyasini kompaniyamizga. Ya'ni siz oddiy servisdan tashqari, katoriy mana sizning raqobatingiz qiladigan servisdan tashqari boshqa servislarni ham
qilgansizlar, shu sababli siz yashab ketgansizlar. Chunki to'g'risini aytsam, infaktorda va boshqa o'zi ko'p ishlamizda, raqobat katta bo'lgan bozorda, agar qanaqadir unikal taklif bo'lmasa, biznesing yashab ketmaydi. To'g'ri. Shunchaki copy paste bo'lsa, to'g'ri. Qila olmaysan, mana bugun ham Islombek ham aytdilar, agar shunchaki hozir kimdir infaktorni olib copy paste qilsa, unikal taklif qilmasdan bu biznes yashab ketmaydi. Mana team bo'lim bu AQSh juda raqobatli bozor bo'lgani uchun albatta. Boshqa raqobatdan ajralib turadigan sifat bu albatta siz kompaniyaga sifatli driver olishingiz shart. Sifatli driver degani bu o'sha yukni bir joydan ikkinchi joyga yetkazib beradigan. Albatta kamida 1 yil 2 yil o'sha haydash tajribasiga ega bo'lish kerak. U odam albatta shu o'sha yo'lda ketayotganda og'ir yuk tortayotganda har bitta prosesni tushunadigan. Undan tashqari kompaniya logistika kompaniyani yuritishda dispetcherlar juda muhim rol o'ynaydi. Boya Humoyun akamiz aytib o'tganidek, Toshkentda ofisimiz bor, 15 taga yaqin outsource ofisimizda o'sha 24/7 dispatcher service ishlab keladi. Undan tashqari o'zimiz kompaniyadan tashqari o'sha dochernik 3 ta kompaniyani ham boshqaradi ular. O'sha safety, o'sha backup programmirование, LD service bor, undan tashqari shu dispatch service. Albatta, birinchi o'rinda o'sha muhim rol o'ynaydigan kompaniyadagi inson desak bo'ladi, bular dispatcherlar. Albatta, o'sha brokerlarga biz sifatli servis ko'rsatish uchun har birinchi A tochkadan B tochkaga yetgancha biz har doim o'sha brokerga albatta informatsiya berib, driver holati, to'xtaganligi, har bitta stansiyaga to'xtab yurganligi, necha soatda boradi, albatta o'sha sifatli bir servis ko'rsatdi, keyin safar albatta shu broker bizga ko'proq yuk berishni boshlaydi. Va solishtirganda o'sha bozordagi narx kerak bo'lsa, o'sha narxdan ham qimmatroqni bizga taklif qilishni boshlaydi. Shu bilan menimcha kursni yakunlasak ham bo'ladi. Islombek aka, anaqa. Humoyun aka, kelganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlar taklif qilganingiz uchun rahmat. Kursni barchamizga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Hurmatli tomoshabinlar, agar kurs davomida qaysidir savollaringiz paydo bo'lgan bo'lsa, ularni kommentariyalarga ikkita nuqta shaklida qoldirsangiz bo'ladi. Eng qiziqlariga Islombek bilan Humoyun aka agar vaqtlari bo'lsa javob berishga harakat qilishadi. Xudo xohlasa. Ha, nimaga aynan logistika sohasini bular poddeshka qilishgan. Agar logistika bo'yicha ham sizlar ketayotgan bo'lsangiz, shu haqida savollarni yozsangiz bo'ladi. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling.